Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Koreya suhbatlarining navbatdagi soni yana efirda. Virtual studiyamizda men Jamshiddin, Valijon, Javohir va Rahimjon. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, men Valijon. Assalomu alaykum, men Javohirman. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Rahimjonman. Bugungi suhbatimiz xorijda, xususan Koreyada ta'lim olish, Koreyada o'qish uchun kelishdan oldin bilib qo'yish kerak bo'lgan masalalar haqida gaplashamiz. Bu mavzu juda keng, juda dolzarb mavzu. Lekin asosiy mavzuimizga o'tishdan oldin an'anaga binoan bitta oldingi suhbatimizdan keyin kelgan fikr mulohazalar va izohlar haqida to'xtalib o'tsak qisqacha. Masalan, Facebookdagi bir kuzatuvchimiz tomonidan kelgan fikrlardan bittasi, avvalambor boshlagan ishingiz xayrli bo'libdi deb minnatdorchilik bildiribdilar va savollar shundan iboratki, yoshim 32da, ingliz tili fakultetini bitirganman, 2013 yilda hozirda ingliz tilidan maxsus maktabda dars beraman. Koreyada magistraturada yoki til kursiga o'qib ishlash imkoniyati qay darajada? Batafsil ma'lumot bersa xursand bo'lardim, debdilar. Menimcha bu savolni bugungi mavzuimiz doirasida qisman javob berib o'tsak bo'ladi, to'g'rimi? Eshitdinglar borsalar agar, bildinglar. Shunday, javob berib o'tamiz. Navbatda yana YouTube'dagi bir tinglovchilarimizdan bir yaxshi fikr qoldiribdilar. Iloji bo'lsa, Koreya suhbatlari eshitishlari doirasida Koreyada o'z ishida yaxshi natijalarga erishgan odamlar bilan ham podkast uyushtirsanglar, boshqalarga ham motivatsiya bo'lardi, ilhom bo'lardi. Koreyaga kelib, illegalga chiqib ketish holatlari balkim kamaygan bo'lardi degan ma'noda fikr berdilar. Albatta, bu juda dolzarb masala. Bu haqida ham gaplashamiz. Telegramdan kelgan izohlar bo'yicha eshitirishlarimizning uzunligi haqida bo'lgan ekan, shaxsan fikr bildiribdilarki, mani nazarimda suhbatlarni davomiyligi, uzunligi yetarlicha uzun emas. Kerak bo'lsa, bundan ham ko'proq qilish kerak. Sezdimki, iloji boricha gaplarni qisqa qilishga, vaqtdan yutishga harakat qilasizlar, bemalol gapiraveringlar degan ma'noda fikr bildirilibdi. Albatta, biz ham xohlardik kengroq gapirishni, lekin faqat Koreyadagilar emas, balkim Koreyaga endi kelmoqchi bo'lgan tinglovchilarimizni ham hisobga olganimiz uchun internet trafiklarini va hokazo ba'zi bir texnik sabablarni hisobga olganimiz uchun ma'lum bir doirada qilishga harakat qilamiz, imkoni boricha. Valijon, Javohir, Rahimjon, sizlar nima deysizlar suhbatni uzunligi, davomiyligi haqida? Mana shu tinglovchiga rahmat aytmoqchiman. Chunki ko'pchilikdan e'tiroz, bu suhbat uzun bo'lib ketyapti degan e'tirozlarni eshityapdik. Yo'q, uzunligi yaxshi, foydali, bundan ham uzun qilinglar degan odamlar ham bor ekan, men to'g'ri xursand bo'ldim. Yana bir tinglovchimizdan kelgan fikrlar. Meni do'stim Toshkentda falon kollejda koreys tili imtihonidan imtihon topshirib, CLAT degan imtihon bor, to'pikdan farqli imtihon, shu CLAT degan imtihon topshirib, 2-chi darajani oldilar. Keyin o'sha yerda bitta o'quv markazi orqali Seulda joylashgan falon o'qishga topshiribdilar. Shartnoma to'lovi Koreya pulida, vonda 9 million 200 ming to'labdi. Ya'ni 2 yillik kollej shu darajada bo'lishi mumkinmi? O'qish tugatgandan keyin E7 viza ham berar ekan. Shunga nima deysizlar? Degan savol kelibdi. Bu narsa ham hamcha suhbatimiz davomida javob beriladi, to'g'rimi? Nima deydilar? O'tgan safar ozgina aytib ham o'tib ketuvdik. O'zi umuman kollej masalasi juda bir ishonchli narsa emasligi, undan ko'ra bakalavr o'qigan afzalroqligi haqida aytib o'tib ketilgan edi. Endi baribir bilmayman, hozirgi shu kunlarda shu kollej masalasi juda savol ko'p bo'lyapti. Menimcha O'zbekistonga yaxshigina e'tibor qaratganga o'xshayapti Koreyadagi kollejlar. Shuning uchun savollarga javob beradigan bo'lsam, gap to'g'ri, ya'ni 9 million bo'lishi mumkin haqiqatdan, chunki kollejlar o'zi xususiy kollejlar o'zi belgilaydi, narxi ham o'zi belgilaydi, siyosatni ham o'zi yuritadi. O'shaning uchun u 9 million ham 10 million ham undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Oxirgi paytlarda boshqalardan ham eshitdim, mana shu 9-10 ming dollar atrofida kontraktli kollejlar haqiqatdan hozir O'zbekistondan odam olayotgan ekan. Endi bu qanchalar to'g'ri qaror bo'lgan? Umuman mana shu 9 millionni to'lab kollejga kelish kerakmi yoki undan ko'ra boshqa yo'l tutgan afzalmi degan narsalarni aytuvdik, yana aytamiz xudo xohlasa. Lekin o'sha savollarga javob haqiqatdan bo'lishi mumkin. Shu yerda yana ikkita qo'shimcha nuqta bor. O'zlari bevosita topshirmaganlar uchun o'qishga o'rtadagi bir o'quv markazi orqali topshirganlar uchun bu pulni balkim hammasi ham o'qishga to'lanmagan bo'lishi ham mumkin. Bankka to'lov qilibdilar, yoki bankda qaysi hisob raqamiga to'lov qilganlar, bu ham noma'lum. O'quv markazini O'zbekistonning hisob raqamigami yoki Koreyadagi o'quv markazini bevosita o'ziga o'tkazganmilar yoki Koreyadagi yana bir o'rtadagi turadigan bironta bir firmaga o'tkazganlarmi? Holatlar juda ko'p. Shuning uchun bu vaziyatni aniq bilmaganimiz uchun har xil holatlar bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, o'qishni bitirgandan keyin avtomatik tarzda E7 viza beriladi degan narsa yo'qligini o'tgan suhbatlarimizda ham aytib o'tdik. Imkon bo'lsa eshitib ko'rsanglar, shu yerda ma'lumotlar bor. Keyingisi, iloji bo'lsa hammani qiziqtirgan vizalar bo'yicha ham suhbat qilinglar, talabalar haqida gapiringlar. Qanaqa qilib ishchi viza olsa bo'ladi, shular haqida gapiringlar. Suhbatimiz davomida
eshitasizlar. Qolgan vizalar haqida ham navbati bilan keyingi suhbatlarimizda albatta gapirib o'tamiz. Navbatdagisi aka Koreya suhbatlari haqida fikrlarimni aytib o'tmoqchi edim. Podkastning 2-sonida siz E9 viza, ya'ni Koreyaga ishchi viza orqali kelish haqida gap ketgan ekan. E9 viza haqida gapirib o'tibsiz. Rahimjon, menimcha bu sizga kelgan fikringiz. Shu yerda o'zim bilgan 1-2 ta ma'lumotlarni aytib o'tmoqchi edim. Demak, E9 ga kim qiziqayotgan bo'lsa, ishchi bilan shu yerda bilib qo'ysanglar bo'ladi. O'zini boshidan o'tgan bir kishi, tinglovchimiz, tajribalar bilan o'rtoqlashib, men iloji boricha to'xtalaman, izoh bermaymiz, faqat yaxshi ma'lumotlar kelgan ekan, shuni ajratib olib qo'ydim. Ajoyib emas, E9 ga qiziqqanlarga foydali bo'lsa. Demak, o'zim bilgan 1-2 ta ma'lumotlarni aytib o'tmoqchi edim. O'zi bu yilgi, ya'ni 2019 yil nazarda tutilgan nazarimda aniqroq aytsam, bu safargi, ya'ni imtihondan o'tgan 520 ta inson orasida bo'lgan kishilardan bittasiman. Shuning uchun bizda bo'lgan jarayon haqida aytib o'tsam, yana aniqroq bo'lardi deb o'yladim. Imtihon siz aytgandek 3 bosqichli bo'lmoqda. Birinchi bosqich siz aytgandek juda ham oson bo'lmadi bu safar. Chunki 30 balli 80 dan yuqori bo'ldi 100 ballik tizimi bo'yicha. Bunga sabab kvota ozligida, ya'ni O'zbekistondan Koreyaga E9 bo'yicha ketishi mumkin bo'lgan insonlarning soni cheklovi va bolalarning bilim darajasi ko'pligida bo'ldi meni nazarimda. Shuning uchun menimcha birinchi bosqichga ham oddiy darajada qaramaslik lozim. Jamshiddin aka aytgan kitoblarni kamida ikkitasini tugatgan bo'lish kerak. Imtihon kompleks test markazi deb atalgan joylarimizda bo'ldi. Shuning uchun ba'zi joylarda haqqoniy test ham bo'lmadi, meni fikrimcha deb yozdilar. Ikkinchi bosqich koreyslar tomonidan faqat Toshkentda bo'ldi. Va birinchi imtihondan qiynalmay o'tganlar uchun ikkinchi imtihon ham unchalik muammo bo'lmadi. Faqat o'qishni kuchaytirish kerak ekan deb o'ylab qoldim. Lekin bu imtihonda ham o'tish balli 87.5 bo'ldi, ya'ni 100 balldan 87.5 bo'lgan ekan. Va bu menimcha juda baland edi. 3-chi bosqich malaka imtihoni. Qobiliyat testi ham Koreya fuqarolari tomonidan Toshkentda o'tkazildi va bunda topshiruvchining qo'l kuchi, bel kuchi, rang ajrata olishi va shu kabi bir qancha malakalari sinovdan o'tkazildi. Bu imtihonda ham o'tish balli 87.5 ball bo'ldi. Ikkita imtihonning yig'ilgan umumiy hisobi chiqarildi va umumiy o'tish balli adashmasam 175, ya'ni 200 balldan 175 bo'ldi nazarimda. Ya'ni xulosa qilyaptilarki, Koreya suhbatlarimizda aytilgan fikringiz to'g'ri. Imtihondan o'tdi degani Koreyaga ketdi degani emas. Bular mening fikrlarim edi. Agar sizga qo'shimcha ma'lumot bergan bo'lsam, xursandman. Yana bir qiziq savol kelgan ekan, Koreyadan deportatsiya bo'lgan. D4 vizasida til kursi uchun o'qishga kelib, keyinchalik ma'lum bir muddatdan keyin Koreyadan deportatsiya bo'lib ketganligi haqida savol bo'libdi. Koreyaga yana qaytib kela olamanmi yo'qmi bironta bir viza bilan, qaysi viza bilan qaytib kelsak bo'ladi. Endi shu yerda narsani aytish kerakki, o'zi deportatsiya mavzusi o'zi juda keng mavzu. Deportatsiyaga bir qancha sabablar bo'lishi mumkin. Ssenariylar juda turli xil bo'lishi mumkin. Shuning uchun osongina qilib, qisqa qilib bir og'iz gap bilan bu narsani aytib bo'lmaydi. Mana nazarimda deportatsiya mavzusi bo'yicha alohida bir kengroq mavzu qiladigan bo'lsak, navbatdagi eshitishlarimizda hamcha nafaqat bu savol so'ragan tinglovchimizga, balkim boshqa vizalar orqali deport bo'lganlar bo'lsa, ularga ham juda qiziqarli va foydali bo'ladi deb o'ylayman. Ana endi suhbatimizning asosiy qismiga bir chetdan o'tadigan bo'lsak, birinchisi umuman olganda xorijda o'qimoqchi bo'lganlar uchun, xususan Koreyada o'qimoqchi bo'lganlar uchun qaysi sohani tanlagan ma'qul? Qaysi soha bo'yicha o'qigan ma'qul? Shu haqida bir og'iz gaplashsak, nima deysiz? Kimda qanaqa fikr bor? O'zi nafaqat xorijda, balki o'zi umuman maktabni bitirayotgan o'quvchi kelajakka qanaqa sohani tanlash kerak deb aytib ham o'tib ketsak bo'lar ekan, shu mavzuga javob berib. Menimcha aka, men o'zim bu yerda hozir, ya'ni Inxada elchi bo'lganligim uchun ko'proq mana bu graduate school, ya'ni magistratura va PhD dagilardan haligi bekor shu sohani tanlabman degan narsani eshitish juda qiyin, chunki ular yoshlari katta, allaqachon tanlashgan va o'zlarining yo'llarini topgan. Ko'proq mana shu muammo kimda bo'ladi? Bakalavrda bo'ladi. Bakalavr ukalarimiz ko'p aytishadi: aka, mana shunaqa hozir mana biznes o'qiyapman, IT-ga o'taymikan yoki masalan IT o'qiyapman, biznesga o'taymikan degan o'zlarini savollarini beradi. Bunga hali sabab turli xil. Birinchisi masalan IT sohasida o'qiydida, lekin matematikada unchalik yaxshi emas. Ya'ni shu qobiliyatini oldindan tekshirmagan. Mana shu chetda o'qishdagi bitta men minus deb qaraydigan tomoni shuki, O'zbekistonda masalan biz bakalavrga kirish uchun nima qilganmiz? Ingliz tili, matematika ona tilini yotib olib o'qib juda katta mehnat bilan kirganmizda. Ya'ni o'zimiz ya'ni iqtisodiyotga qiziqamizmi, ya'ni demak matematikani eplay olamizmi, shu narsani qanday deb isbotlab berganmiz. Lekin bu yerdagi bakalavrga kelish bilsalaring faqatgina IELTS'ni o'zi yetarli. IELTS'ing bormi, 5.5 bo'ldimi, bolalar nima qiladi, 3 ta fanni o'qishga erinadida faqatgina IELTS o'qiydi nimada kollejda yoki universitetlarda va
shu bilan nima bo'lsa ham Koreyaga kelsa ham bo'ldi. Bittagina IELTS o'zini o'qiydi yoki Koreys tilini o'zini o'qiydi. Chunki chet elliklardan boshqa fanlar nima qilinmaydi, so'ralmaydi. Lekin bu yoqqa kelgandan keyin ular juda qiynalishyapti. Ayniqsa matematikadan o'zlarini bir foyda bor yo'q, juda qiynalishib qolyapti. Shunga meni shaxsiy maslahatim bu ko'proq magistratura va PhDlarga emas, ya'ni bakalavrlarimizga avvalo o'zingiz qaysi sohada yaxshiligingizni bilib oling. Va masalan siz agar engineeringga qiziqyapsizmi, demak fizikadan yaxshi bo'lishingiz kerak. Ya'ni eng kamida shularni biling. Ya'ni kelishingizdan oldin, demak qaysi fanlar chuqurroq o'tiladi? Aytingmi, demak matematikadan yaxshi bo'lishingizga e'tibor bering. Agar bulardan siz yaxshi bo'la olmasangiz yoki yaxshi bo'lishga ko'zingiz yetmasa, demak bu sohalarga topshirmaganingizdan ma'qul. Meni o'zim shaxsan fikrim shu. Rahmat, Aljon. Rahimjon, sizda fikrlar bormi? Mani fikrim, birinchi soha tanlashda eng e'tibor beriladigan narsa bu odam birinchi navbatda o'zini qiziqishlaridan kelib chiqishi kerak deb o'ylayman. Sababi, masalan, hayotga e'tibor bersangiz, masalan, etik do'zi ham eng zo'ri ishini sevib ish qiladigani zo'r pul topadi, yoki sartarosh ham eng ustasi yaxshi pul topadi, nima deydi, ishini ustasi hisoblanadi. Qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar, odam masalan uchun yaxshi ko'rib o'sha butun kelajagi davomida masalan uchun hozir 20 yoshda bo'lsa yo 25 yoshda bo'lsa o'sha soha tanlayotgan odam kamida 60 yoshgacha yo 65 yoshgacha o'sha ish qilib zerikib qolmaydigan, orada yo bu ish menga mas ekan deb tashab ketmaydigan, o'zini qiziqishidan, xohishidan kelib chiqib soha tanlash kerak deb o'ylayman-da. Hozir chet elda o'qish xohlaydigan yoki chet elda o'qiyotgan общий umumiy talabalari sonidan shuni kelib chiqsak, asosiy yo'nalish bizda 3-ta, chunki boshqalar o'sha maslahat beradi. Iqtisodiyot yoki biznes, IT eng asosiy 2-ta soha va yuridik mana huquq sohalari ham sal bo'lgan ozgina nisbatan yaxshiroq, lekin biz masalan uchun chet elda zo'r injenerlar asosida harakat qilib o'qiyotganini yoki masalan uchun robotics yoki shunga o'xshagan maxsus bir zo'r kelajagi bor sohalarga harakat qilayotgan odamni masalan men eshitmayman yoki ko'rmaymanda, yo meni mutim shundaymi bilmayman, lekin masalan uchun fizikadan yoki ximiyadan o'sha sohasi bo'yicha ko'pchilik topshirganini men bilmaymanda, ko'p masalan uchun talab katta deydi. Shu universitetga borsangiz ham O'zbekistonda 100 ta talaba bo'lsa 70 tasi biznes, 30 tasi IT da. Boshqa masalan uchun injenering yo har xil sohaga topshirish degan narsa bizda yo'q-da. O'sha narsani shakllantirish kerak-da. Odam o'zini qiziqishidan, boshqalari aytgan fikridan yoki dadasi mana sohada o'qisang yaxshi degani uchun emas. Umumiy olib qaralganda o'zini qiziqishidan, zo'rchun kelajagida o'sha sohani tanlab yaxshi bir mutaxassis bo'lishga aqli yetadigan sohasini tanlashi yaxshi deb o'ylayman-da. Mani fikrim shunaqa. Juda to'g'ri gap gapirdingiz. Mana shu aniq fanlarni tanlash nimasi, ya'ni tabiiy fanlarni. Bizda shu ijtimoiy fanlar faqatgina o'sha, ko'ring, uchala sanaganingiz ham IT dan tashqari ikkitasi, ya'ni ijtimoiy fan. Ijtimoiy fanlarni tanlab olamizda. Nimagadir biologiya deganda faqatgina shu narsa bir yomon narsa bizda, ya'ni biologiya yoki kimyo desa, nimagadir faqat domlalarda, ya'ni maktabda o'qituvchilik qilishni tushuniladi-da. Aslida unday emas. Ya'ni bu rivojlangan davlatlarga kelinsa, bu biologiyani o'zi ichkilib ketadi, mana biotexnologiyaga kirib ketadi, biologiyani o'zini nechta sohasi bor yoki kimyoni o'zini nechta sohasi bor, ya'ni mana shunaqa tabiiy fanlarni ham shu ukalarimizga kelayotgan ukalarimizga tanlashga bir nima deydi, biz qandaydir agar bir rag'bat bera olsak bir xursand bo'lgan bo'lardik, chunki aynan mana shu tabiiy fanlarni tanlasa birinchidan juda qiziqarli bo'ladi, ikkinchidan O'zbekistonga kelajakda katta foyda beradi, chunki mana shu olimlarimiz hozir kam. Uchinchidan keyinchalik biz hozir prosentlarga aytamiz, ya'ni ishlashda ham aynan shu sohadagilar, ya'ni tabiiy fandagilar tashqariga chiqmasdan laboratoriyada ishlash imkoniyatlariga ega bo'ladi Koreyalarda, rivojlangan davlatlarda. Hozirga qo'shimcha ketmoqchi edim shu joyiga Valjon akaning gaplariga. Misol uchun bizni O'zbekistonda gaz, neft sohasida qilinish kerak bo'lgan ishlar rosa ko'p. Neft yaxshi chiqadi, gaz ko'p chiqadi o'sha tomonda, lekin bizda o'sha neftni qayta ishlash, gazni qayta ishlash sohalarda mutaxassis yo'q. Shuning uchun majburmiz xorijiy bitta davlatga bor imkoniyatni berib, texnologiyasini, ular texnologiyasini ishlatib, ular ishchilari kelib qazib olib, asosiy foydani ham ular olib ketyapti-da. Misol uchun yoki atom energetika sohasida, masalan, energiya sohasida yaxshi mutaxassislarimiz kamda. Qarzdan bo'lib qolyapmiz o'sha kompaniyalardan. Ha, misol uchun gaz sohasida, boshqa sohada katta-katta davlatlarga biz
qaram bo'lib qolyapmiz-da, u tabiiy boylik bizdan chiqadi, lekin o'sha mutaxassisimiz yo'qligi uchun yo o'sha nima deydi, injenerlarimiz, yaxshi zo'r texnologlarimiz yo'qligi uchun majburmiz Yevropa yoki Amerika yoki Yaponiya, Germaniya, Koreya kabi qazib oladi. Ular tabiiy boylik bizniki bo'lgani bilan, lekin o'sha yerdan asosiy foydani o'sha kompaniyalar yoki o'sha davlatlar olyapti-da. Shuning uchun o'sha sohalarda mutaxassis tayyorlashga ham e'tibor qaratilsa, bolalari qiziqishini nima qilayotganda yoshlikdan boshlab o'sha sohalarga qiziqtirib borilsa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Lekin bu sohada bizda bitta kamchilik tomonimiz bor. O'zimizda misol uchun o'sha sohada tayyorlaydigan kadrlar ham kamda, tuman yoki viloyat misolini olib qaralganda bitta zo'r ximik bitta viloyatdan 4 dona yoki 3 dona chiqadi. Yo'q, zo'r fizik 3 dona yoki 4 dona butun viloyat bo'yicha. O'shaning uchun mutaxassislarga o'rgatadigan mutaxassis yo'qligi uchun bizni ta'lim tizimimizni bitta kamchiligi deb o'ylayman-da. Agar yoshlikdan boshlab o'sha tomonga e'tibor qaratilsa, masalan uchun oliy ta'limga kelib ham o'sha sohalarni tanlasa, menimcha kelajakda davlatni rivojlanishi uchun bitta katta zamin yaratilgan bo'ladi deb o'ylayman-da. Rahmat Rahimjon, juda dolzarb muhim nuqtalar haqida gapirdingiz. Javohir, sizda fikrlar bormi? Menda fikr bor edi, lekin ko'pini aytib qo'yishdi. Fikrlarim asosiy nuqtalardi. Ha, fikrlarim aytib qo'yishdi, lekin umumiyroq qilib aytaman. Umumiyroq aytadiganim shuki, men qat'iy fikrdamanki, o'quvchi maktabni bitirayotib, mana masalan kelajakda universitetga topshirib, o'zi uchun kelajak haqida qaror oldida turganda, u sohani o'zini qiziqishdan tanlash kerak degan Rahimjonning fikri, bunga 100% qo'shilaman va qo'llab-quvvatlayman va doim hammaga aytib kelaman. Ya'ni maqsadni to'g'ri qo'yish kerak. Asosiy maqsad ko'pchilikda hozir pul topish nuqtai nazaridan bo'lib qolyapti-da, ya'ni qaysi sohada men ko'p pul topaman degan savol berilyapti-da. Eng qizig'i, u ana shu odam topshirgan soha 5-6 yil o'tib o'zini dorzarligini yo'qotib, u keyin unda pul topib bo'lmaydigan sohaga aylanib qolyapti yoki qanaqadir qadri tushyapti yoki boshqa sohalar o'zib ketib qolyapti. O'zan uchun men aytardimki, sohani avvalambor o'sha bo'y aytilgandek o'zini qiziqishdan kelib chiqib tanlash kerak. Ikkinchisi, agar masalan qiziqishlari ko'p bo'lsa, bir nechta sohaga qiziqsa, agar turli sohalarda ham o'qib keta olayman desa, men aytardimki, O'zbekiston xalqiga kerak bo'ladigan, insoniyatga foydasi tegadigan sohada o'qish g'amini qilish kerak deb hisoblayman. Ya'ni qaysi sohani o'qsam, mana shu sohadan, shu o'zimizni vatanimizdan boshlab umuman insoniyatgacha ko'proq foydam tegadi degan savolni agar yaxshilab qo'ysa, har xil javoblar chiqadi o'z-o'zidan. Tur kattalar bilan gaplashib, maslahat olinsa, mana Rahimjon ham to'g'ri aytdi, O'zbekistonda masalan yetishmayotgan kadrlar juda ko'p. Sohalar juda ko'p. Masalan, o'qilish kerak bo'lgan sohalar. Endi hozir bitta-bitta sohani sanab o'tirmayman, lekin aytadiganim, iloji boricha foydali, ya'ni jamiyatga foyda keltiradigan sohani tanlash kerak birinchi o'rinda va o'sha sohaga o'zi qiziqish kerak. O'zi qiziqmasa, agar faqatgina pul nuqtai nazaridan u sohaga kirib kelgan bo'lsa, u baribir uzoqqa bormaydi. O'sha boya anu Valjon aka aytgandek, bakalavrdan keyin o'sha sohani almashtirish g'amiga tushib qoladi. U sohani almashtiraman deb yana boshqa xato sohaga kirib, yana afsuslanadi. O'sha hammasi boshidan maqsadni noto'g'ri qo'yilganiga qarab bo'lsa kerak deb o'ylayman menimcha. Vaqt ketadi, pul ketadi, umr ketgani qoladi noto'g'ri tanlanganlik oqibati. Shunday. Shu joyda endi mana o'zimni fikrim bildiradigan bo'lsam, tinglovchilarimiz zerikib qolishmasin. Juda qiziq mavzular kutibdi. Balkim Telegram yoki YouTube'dagi shu videomiz izohlari tagida qoldirilgan interaktiv mundarijadan ko'rib turishgan bo'lsa kerak. Bugungi suhbatimiz davomida nimalarni qamrab olishimiz haqida. Lekin shu hozirgi nuqta bo'yicha litseyda o'qiyotgan davrimizda bir domlamizga ajoyib fikri esga tushib ketdi. Universitetga kirishdan oldin aytgan ediki, hammaga qaratib, sinfga qaratib aytgan ediki, 4 yil qiynalib o'qinglar, bir umr mazza qilasizlar degan. 4 yil mazza qilinglar, bir umr qiynalasizlar degan. Albatta bu gapi boshqa sohalarga tegishli qissa bo'ladi, lekin umumiy xulosa tushunarli. Ikkinchi nuqta, mening nazarimda yoshlikdan boshlab iloji boricha bitta sohani mukammal o'rganishga va yana undan tashqari ko'p sohalar haqida azginadan bir shingildan bilishga harakat qilish kerak. Bu juda foydali bo'ladi deb o'ylayman. Ya'ni qisqacha qilayotgan bo'lsak, bir narsa haqida ko'p narsa haqida bir shingildan bilish foydadan xoli bo'lmaydi deb hisoblayman. Keyingi narsa, kasb tanlashda, sohani tanlashda til muhim rol o'ynaydi.
Mokyo, Mokyo. Harakiri, Hachapuri. Sharapa? Sharapa. Konnichiwa san Sharapa. Nima? Salomlashyapman san bilan. Agar bilsang, til bilganga pul to'lashadi. Sen bo'lsang darrov ko'rsatib qo'yaman, ko'rsatib qo'yaman deysan. Adabiyotlar ham bor, to'g'rimi? Zamonaviy sohaga o'qiyman desa, zamonaviy adabiyotlarni yetishmasligi ham bor. Bu omilan bor. Shuning uchun men aytgan bo'lardimki, vaqtdan yutqizmaslik uchun imkon bo'lsa, maktab davridan boshlab ingliz tilini kamida, unga qo'shimcha ravishda rus tilini ham kerak bo'lsa. Sababi hozir eng ilg'orlab ketgan sohalar bo'yicha adabiyotlarni aksariyat qismi ingliz tilida. Bu ingliz tilidan kitob qidirib topasizmi? Saytdan ma'lumot olasizmi? YouTube'dan ko'rasizmi? Qaysi bo'lsa ham eng oldi sohalar ingliz tilida. Mana bir zo'r tadbirkor leksiyasini ko'rdim. Lazzat Hamir degan faktorda bu haqida qisqaroq gapiraman. Shu kishi aytdiki, ingliz tilidagi kitoblar zo'r chiqqandan keyin tarjima qilinar, 5 yildan keyin rus tiliga o'tadi. 5 yildan keyin o'zbek tiliga tarjima qilinsa qilinar, qilinmasa yo'q. Endi tasavvur qilasizlar, biz u ma'lumotni necha yil kech olamiz. Shuning uchun YouTube tomoni aytadiki, iloji boricha ingliz tilini o'rganishga harakat qilinsa, albatta yechim faqat ingliz tili degani emas, lekin hozirgi voqealarni hisobga olganda ilg'orlab ketgan sohalarning adabiyotlari, kitoblari ingliz tilida bo'lgani uchun ingliz tili ham juda muhim deb o'ylayman. Nimaga? Sababi ingliz tilini bilgan odam o'sha birinchi asl manbaga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ana shunda vaqtdan yutqizmaydi. Lekin til o'rganish odamni hayotdagi eng oliy maqsadi bo'lib qolish kerak emas. IELTS, TOEFL yoki boshqa narsa bo'lib qolish kerak emas. Bu narsalar faqatgina bir vosita xolos. Odamni hayotda erishmoqchi bo'lgan mundaram kattaroq yutuqlariga, maqsadlariga, oldiga qo'ygan rejalariga erishtiradigan bir vositalardan bittasi sifatida qarash kerak. IELTS, TOEFL'larni topiklarni muddati 2 yildan keyin o'tib ketadi. Har yil, har 2 yilda ularni yengillashdan ma'no yo'q. Olish kerak, foydalanish kerak, tom keyingi bosqichga o'tirish kerak. Jamshiddagi mana shu til o'rganish degan joyga qo'shimcha qilib ketmoqchi edim. Hozir bir narsa esimga tushib ketdi, mana qadim zamondan shunaqa bo'lgan. Ilm fanni qaysi til boshqargan bo'lsa, ya'ni ilm fan tili sifatida qaysi til amalda bo'lib turgan bo'lsa, hamma e'tiborini o'sha tilga qaratgan. Birinchi o'rinda o'sha tilni o'rganish shart bo'lgan. Masalan, bilasizlar, o'rta asrlarda arab tili ilm fan tili bo'lgan. Ilk o'rta asrlarda arab tili ilm fan tili bo'lgan va hamma birinchi qiladigan ishini arab tilini o'rganishdan boshlagan. Ya'ni u arab tilini o'rganmasa, u ilm fan eshiklari uningcha yopiq bo'lgan. Endi mana hozirgi bugungi 21 asr holatida bu narsa ingliz tiliga o'tdi. Endi hozir ingliz tili ilm fanda amalda turibdi. Demak, o'sha bu sizni aytgan gapingizga yana bir qo'shimcha. Guruhda so'ralgan bitta savol, siz ham ko'zingiz tushgan edi. Bitta yigit so'ragan edi. Koreyaga bormoqchiman, koreys tilini o'rgandim, lekin ingliz tilini ham o'rgansam 5-6 oy ichida mana shuncha darajaga chiqishimga ishonchim bor. Lekin vaqt ketishimga arziydimi? Lekin men koreys tilini o'rganib, faloncha topik daraja olganman. Menga ingliz tili kerakmi, kerak emasmi? Har xil gaplar aytishyapti. Men doktor bo'lmoqchiman, Koreyada tibbiyot sohasini o'qimoqchiman degan savol bergan ekan, juda ma'nili savol bergan. Menga rasa yo'q savoli, o'shanga bergan javobimni hozir shu yerda ham aytib ketmoqchi edim. Hattoki Koreyada ham Amerika kitoblaridan foydalaniladi. Asosan, tili Amerika kitoblari tarjima qilinib, ko'p kitoblar koreys tilida taqdim qilinadi. Endi ba'zi kitoblar koreys tilida o'qiyotganlar uchun ham ingliz tilida taqdim qilinadi. Va guvoh bo'lgan bo'lsangiz kerak, men o'zim ham magistraturada o'qigan paytimda soham boshqacha bo'lganligi uchun bir ikkita fanimni bakalavr olgan edim. Bakalavr fanlaridan ham menga o'qish majburiy qilingan. Shunda kirganman, bakalavrlar bilan o'tirganman auditoriyada. Eng qizig'i kitob inglizcha. Professor koreyscha dars o'tadi. Auditoriya hammasi koreys, o'qitish tili koreyscha. Kitob inglizcha. Professorlar o'ylaydi, yo bular bilish kerak deb hisoblaydi. Professor bir tarafdan professor nuqtai nazari ham to'g'ri. Bular bilish kerak deb hisoblaydi. Ular ingliz tilini bilish kerak, ular bakalavr darajasida o'qiyotgan odam ingliz tilini bilish kerak deb hisoblaydi. U ularga qizig'i yo'q, qanchalik biladi. O'shaning uchun men to'g'risini ko'rib hayron qilganman, ko'pchilik qiynalgan, talabalar juda qiynalgan. Masalan, ularning orasida topik bilan kelgan chet ellilar ham bor bo'lardi. Masalan, vietnamliklarni ko'rganman. Topik bilan kelishgan, o'sha biz universitetimiz o'zini o'sha til kursini o'qib, topik o'qib chiqib, keyin bakalavrda o'qishyapgan adabiyot ingliz tilida. Ko'ryapsizmi? Ya'ni ilm fan tili ingliz tili bo'lganligi uchun u har qaysi davlatga bormang, har qaysi universitetga bormang, albatta sizdan birinchi o'rinda ingliz tilini bilishingiz talab qilinadi. Darsda sizga ingliz tilida o'tilmasa ham, kitoblaringiz ingliz tilida bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bu Jamshid akaning gaplari 200% to'g'ri.
birinchi o'rinda ingliz tilini kuchaytirishga e'tiborni qaratib, o'sha boy aytgandek asosiy maqsad qilib emas, vosita sifatida qarab, keyin o'sha sohani ham to'g'ri tanlansa, xudo xolisi yaxshi bo'ladi. Til masalasi juda katta imkoniyatlarni, juda katta eshiklarni ochadi. Bu shak shubhasiz shundan boshlaydi. Keyingisi shunaqa soha tanlash kerakki, bu umumiy roga hozirgi paytda rivojlanish shunchalik tez bo'lib ketyaptiki, mana bakalavrga o'qishga kiradigan inson 4 yil o'qigan bo'lsa, odatda ba'zi bir sohada 4 yildan keyin umuman yo'q bo'lib ketadi. Ozgina oldin gapirdinglar. Shunaqa sohalar tanlab qo'ymaslik kerak. Endi hop, qaysi shu sohalar, qaysi sohalar yashab qoladi, qaysi sohalar yashab qolmaydi degan narsa alohida bu suhbat bo'ladigan mavzu. Men buni javobini, tayyor javoblarni qattiq olish mumkinligini aytib ketaman. Bu suhbatimiz doira, bugungi suhbatimiz mavzusi doirasidan tashqari narsa bo'lganiga M factor degan loyiha bor. M factor linklarni albatta beramiz doimgidek suhbatimiz ostida. O'zbekistonda qilingan loyiha. Ana shu M factor loyihasini YouTube kanaliga kiradigan bo'lsangiz, o'zbek tilida qilingan ta'lim sohasi, tadbirkorlik sohasi, juda ko'p turli tuman sohalar bo'yicha o'zimiz O'zbekistondagi eng ilg'or, eng oldi mutaxassislar, tajribasi bor insonlar kelib, tajribasi bilan o'rtoqlashgan, maslahatni bergan. Mana mana shu M factor kanalini o'zidan soha yoki ta'lim deb qidirib ko'rilsa, shu yerda juda qimmatli, juda foydali, qiziqarli. Men shaxsan o'zim kuzatib boraman. Televizorni ko'rmasdan shu kanalni o'zini ko'rsa ham yetib ortadi bemalol. Boshqa narsaga vaqt qolmaydi. Ana shu yerda men o'ylaymanki, yosh ukalarimizga, singillarimizga endi kasb tanlamoqchi bo'lganlarga kanaldan ham foydalansanglar, juda ko'p ma'lumot olasizlar, yordam tiyadi deb o'ylayman. Agar yaxshi fikrlarni gapirdingiz, aytdingiz, demak bitta sohani endi tanlasam aytaylik. Endi mana shu soha men uchun loyiqmi yoki loyiq emasmi, shuni bilishni qanday yo'llari bor? Qiziqarli savol. Nimaga? Sababi ko'pchilik men shu sohani yoqtiraman, shu soha zo'r, yoki bo'lmasa mana o'rtog'im shu sohani yoqtirayotgan, yoki dunyoda shu sohada zo'r rivojlanayotgan ekan, shuni olsam yoki qaysidir sohani yoki qaysidir bir kishini namuna qilib olishi mumkin o'ziga, to'g'rimi? Bir model qilib olib, shunga qarab talpinishi mumkin. Lekin shu soha haqiqatda ham o'sha odamni o'ziga mosmi, mosmasmi? Shundoq. O'sha oldindan javob topish juda muhim. Nimaga? Aks holda xuddi siz ozgina oldin aytganingizdek, vaqtini, harakatini, xarajatini qilib qo'yib, ma'lum bir nuqtaga yetgandan keyin, ey, ming attang, bu menga qiziqarli soha emas ekan, meni soham emas ekan deb qolmaslik uchun. Albatta buni yo'llari ko'p, lekin men o'zim tavsiya qilishim mumkin bo'lgan zo'r usullardan bittasi, mana masalan, hozirgi paytda dunyoda eng rivojlangan, eng qimmat, eng mashhur universitetlar bor-a, Harvard, Oxford, Stanford, MIT va hokazo va hokazo, juda ko'plar bor har xil davlatda. Ana shu universitetlarni darslari yiliga bir necha 10 ming dollarlab yoki funt sterling to'lab, universitetda o'zida o'qiladigan kurslar internet orqali bepulga bemalol olsa bo'ladi desam ishonasizlarmi? O'zingizlar bilsangiz ham kerak. Shu platformalardan ba'zilarini aytaman, masalan, edX degan platforma bor, Coursera degan platforma bor, Udacity, Udemy, bu oxirgi ikkitasi ko'proq IT sohasiga bog'liqroq. Mashhur platformalar bor. Bular haqida to'xtalmaymiz, linki beramiz. Qisqasi shundan iboratki, shu platformalarda har xil sohalar bo'yicha darslar, eng ilg'or yo'nalishlar bo'yicha eng qimmat kurslarni video variantlar hammasi bor. Professorlar dars o'tadi. Ya'ni onlayn maktab desa ham bo'ladi. Shunga kirib, a'zo bo'lib tekinga o'qisa bo'ladi. Sertifikat olmoqchi bo'lsa, albatta pul to'lash kerak, lekin ba'zi bir kurslarga umuman menga sertifikat kerak emas, men pul to'lamayman, o'qiyman, shunda tinglovchi sifatida o'qiyman desa, tekinga boshdan oxirgacha eshitish mumkin. Demak, bundan qanaqa foydalanish mumkin? Bir inson, misol uchun, kompyuter IT sohasini olaylik, IT sohasiga qiziqishim bor, shu sohada o'qimoqchiman deydi. Demak, bu soha haqiqatda shu odamga mos keladimi yo'qmi bilish uchun shu sohaga topshirib harakat qilishdan oldin mana kirsin. Albatta, aksariyati ingliz tilida shu tomoni bor. Lekin shu bilan birga ba'zi bir mashhur kurslar bir nechta tilga ham tarjima qilingan. Rus tiliga bo'lishi mumkin, boshqa kengroq tarqalgan tillarga tarjima qilingan. Aksariyat videolar ingliz tilida bo'lganda ham, lekin tagida subtitrlari, yozuvlari rus tilida bo'lishi mumkin. Bu tomondan foydalanish mumkin. Deylik, IT ni oldi, IT ni ham yo'nalishlari ko'p. Misol uchun dasturlash oldik, boshlandi. Bitta dars, ikkita dars, uchta dars kerak bo'lsa, 4 ta, 5 ta darsgacha olib eshitib ko'rib, mashqlarini bajarib, hamma mashqlargacha bor, interaktiv mashqlargacha bor. Ana shunda inson ma'lum bir nuqtada o'ziga savol bersa bo'ladi. Bu soha menikimi, meniki emas? Tortib keta olaymanmi yo'qmi? Mana bu tekin bir platforma. To'g'ri kelmadimi? Boshqa sohani ko'r. Ko'p vaqt ketmaydi. Faqat bunda bitta narsaga sarmoya qilish kerak bo'ladi, vaqtga. Va albatta, yana YouTube dan kiriladigan bo'lsa, internetga ozgina sarmoya qilish kerak bo'ladi. Lekin bu narsa, men aminmanki, 2 yil, 3 yil, 4 yildan keyin o'sha nuqtaga borganda ketgan vaqtga, pulga afsuslangan, umrga afsuslangandan ko'ra
undan oldingi nuqtada qilingan sarmoyaga arziydi deb o'ylayman. Bir necha barobar qoplaydi va inson o'zini kelajagi uchun tanlamoqchi bo'lgan rejalarga oldindan to'g'ri baho bera oladi deb o'ylayman. Bu yechimlardan bittasi mana. Bu platformalarga linklarni albatta berib o'tamiz. Mana kirib bemalol sinab ko'ring. Rahmat, baraka toping. Mana xayolimga ham kelmagan ekan, to'g'ri siz zo'r usullar ekan. Ancha yaxshi usullar ekan. Qo'shimcha qilaman, misol uchun IT sohasini tanlamoqchi bo'lgan yoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, ularga kelajakda foydasi tegishi mumkin bo'lgan 2-3 resurslarni, manbalarni linkini berib o'taman. Balkim oralarida biladiganlar bo'lishi mumkin. Hacker News degan, ya'ni hakerlarni yangiliklari deb nomlangan, aslida faqat hakerlarni kemasi, lekin IT sohasidagi va uni atrofidagi u bilan bog'liq bo'lgan juda ko'p yangiliklar, oxirgi ma'lumotlar, oxirgi xabarlar yig'ilgan bir portal bor. Buni telefon uchun dasturi ham bor, onlayn sayt varianti ham bor. Mana bunga kirib juda ko'p ma'lumot olsangiz bo'ladi. Ikkinchisi, xuddi shunga o'xshagaroq muqobili rus tilidagi, lekin Xabra Xabr deyiladi. Nomi juda ajoyib yangiliklar, yoki qisqartmasa Xabr. Buni ham linkini beramiz. Mana shu manbadan ham foydalansa bo'ladi. Men qisqacha aytaman, to'xtalib o'tirib kirsangiz ko'rasizlar o'zingiz. Bundan tashqari yana bir IT sohasi zo'r ekan, zo'r ekan deb hadib qiziqish ham kerakmas, nimaga? IT deb hamma ham IT sohaga qiziqib ketish kerak emas. Hali aytganimdek, ma'lum bir sohaga menga to'g'ri keladimi, yo'qmi degan savolga javob topib olish kerak oldindim. Shundan bittasi, men YouTube da yaqinda bir ko'rib qoldim. Buni ham kanalini beraman, Tech Leap degan bir kanal. Yaponiyalik bir yosh kattaroq bir mutaxassis, u Amerikada Google va Facebookda ishlagan ekan o'zi. Tajribasi ancha ko'p. Mana shuni bitta videosida savol bergan. Kim IT mutaxassisi bo'la oladi? Kim bo'la olmaydi? Kim uchun bu soha to'g'ri keladi, kim uchun bu soha to'g'ri kelmaydi degan juda zo'r rolik qilgan ekan. Qisqacha qilib aytganda, ma'nosi shuki, odamning xarakteri ham bitta rol o'ynaydi. Kun davomida 8 soat kursda o'tirib, ekranga qarab ishlashga kimda toqat yetishi mumkin, kimda toqat yetmasligi mumkin. Kimdir insonlar bilan ko'proq muzokara, muloqot qilishga qobiliyati, muomala deydi bizan tilda aytganda, sodda qilgan. Shunga qobiliyati ko'proq bo'lishi mumkin. Kimdir ma'lum bir boshqa sohaga bo'lishi mumkin. Mana shu faktorlarni hisobga olish kerak bo'ladi. Undan tashqari faqat IT sohasiga emas, balki umumiy ma'noda har xil sohada qo'shimcha katta foydasi tegishi mumkin bitta manba bor. Buni balki sizlar ham bilsangiz kerak. ted.com bilasizlar, TED Talks'larni. Ya'ni bu TED Talks har bir soha bo'yicha dunyodagi ko'zga ko'ringan o'zini sohasini ustalari chiqib, ma'lum bir mavzu masala haqida 15 minutdan 20 minutgacha bo'lgan muddat davomida chiqish qiladi. Juda qiziqarli ma'lumotlarni oladi. Bu yerda nafaqat endi kasb tanlamoqchi bo'lganlarga, balkim kasb tanlab bo'lganlarga, ma'lum o'zini sohasida mutaxassis bo'lganlarga ham hozir dunyoda qanaqa yangiliklar bo'yapti, shular haqida xabardor bo'lmoqchi bo'lganlarga ham foydasi tegadi. Uni YouTube'da ham kanal bor, sayti ham bor. Hali aytganda aksariyat ingliz tilida bo'lishiga qaramasdan tarjima qilingan tillarni tanlaydigan bo'lsa, juda kam sonda bo'lsa ham o'zbek tiliga tarjima qilinganlari bor. Asosan rus tilidagini ham topsa bo'ladi. Mana bunda qo'shimcha sifatida foydalansa bo'ladi. Men umid qilamanki, juda ko'p narsani olsa bo'ladi mutaxassislarimiz ham. Bo'lmasa keyingi masala, eng yaxshi o'qishlar, yaxshi ishlar faqat Koreyadami yoki bo'lmasa yana boshqa joyda ham bormi degan savol. Keling shu savol atrofida ham gaplashsak. Marhamat, kimda qanaqa fikr bor? Ozgina bir o'zimni fikrlarimni aytib o'tmoqchi edim aka. Ya'ni o'zim bilgan ba'zi bir bakalavr ukalarimiz bor. O'sha IELTS'lari 8-8.5 olganlar bor. O'sha 8.5 bilan aloqatni olyaptimi? Demak, boshqa fanlardan olib keta oladi-da. Mana shunday 8-8.5 bilan kelganlar, ya'ni Koreyaga. Nima uchun Koreyaga kelgan deb savol berilsa, ular negadir boshqa variant ko'rmagan. Nimagadir biz O'zbekistonda shunday bir nima borki, tushuncha borki, Koreyada to'g'ri, Koreyani bitta YouTube tomoni bor, boshqa davlatlarga nisbatan qimmat emas. Masalan, Yaponiyani olib qaraydigan bo'lsak, Yaponiyada yashash juda ham qimmat. Studentlar anchagina qiynalib qoladi. Ham o'zim o'qib, ham ishlayman deydiganlarga ozgina qiyinroq. Koreyada maqlish yashash xarajatlari sal arzonroq. Balki shuni hisobga olib, juda ko'p talabalarimiz chet elda o'qish rejasini qilyap turganda, birinchi o'rinda ko'zlariga Koreya kelyapti. Haqiqatan juda ham ko'pchilik o'qiydi. Lekin shu joyda men ukalarimiz, akalarimiz, singillarimiz bo'ladi, ularga tavsiya qilib bermoqchimanki, agar sizda IELTS'ning darajasi emas, 5.5-6lik uchun Koreyaga kelyap turganingiz uchun emas, ya'ni umuman chet elga o'qimoqchi bo'lganingizda boshqa davlatlarni ham bir ko'ring. Masalan, Amerikaga safar qilganimda o'sha studentlar bilan ko'proq gaplashdimda shu narsani bildimki, u yerdagi sharoitlar, o'qish sharoitlari baribir rivojlangan davlat va rivojlangan davlat ekan, Koreyaga nisbatan anchagina yaxshi. Juda ko'p studentlarni, ayniqsa o'sha magistratura hamda PhD studentlarni o'zlari moddiy jihatdan ta'minlashar ekan juda ko'p narsa.
va juda ko'p nima deydi sharoitlar bor ekan. Ya'ni o'qishlarda ham yoki talablarda ham hamma narsada va biroz oldin gapirganimiz, ya'ni asosiy nimasi ilm tili, ingliz tili bo'lganligi uchun dunyoda siz u yerga borganingizdan keyin nafaqat ingliz tilini ochasiz, balki butun bir ilmni ichida yurasiz. Bu Koreya baribir koreys tili asosiy tillari va ingliz tili bir qo'shimcha til xolos. Shuning uchun faqatgina til ma'nosida emas, umuman ilm olish va ilm sistemasi yaxshiroq, bundan ham Koreyadan ham yaxshiroq davlatlar bormi degan savolga ha bor deb javob beramiz. Ko'proq mana shu Yevropa davlatlari va Amerika davlatlari. Mana shu davlatlar hozir ilmda o'ta yuqori o'rinlarda turibdi va o'sha joylarga borib ilm o'chog'ini o'ziga kirib olib turib biz ilm olishimiz kerak deb o'ylayman. Va o'zimni ham shaxsiy nimam bitirgandan keyin postdoktorda o'sha ingliz tilida gapiradigan davlatlarga borib qolish. O'shaning uchun agar shu savol so'raladigan bo'lsa, men aytgan bo'lardimki, g'arb davlatlari hamda Amerikaga ilm olish uchun borishni tavsiya qilgan bo'lardim. Boshqalarda ham agar fikrlari bo'lsa. Rahmat Valjon aka, endi Yevropa masalasi tushunarli, to'g'ri, endi Yevropani ham Yevropaga borayotganda ham baribir qarash kerak, universitetlarga qarash kerak, reytinglarga qarash kerak. Iloj boricha g'arbiy Yevropa tomoniga oshqish kerak, to'g'ri. Lekin men qo'shimcha qilmoqchiman, Rossiya ham bitta variant. Koreya, Yaponiya, Singapur, Yevropa, Amerikadan keyin Rossiya ham bitta variant, chunki ko'pchilik bunga uncha e'tibor bermas ekan, O'zbekistonda e'tibor bermaydi. Rossiyaning ham juda yaxshi universitetlari bor. Men o'zim Moskvada bitta universitetda bo'lganman. Haqiqatan yaxshi o'qitadigan, hattoki umuman chet eldan mutaxassis olib kelib, Amerikadan mutaxassis olib kelib, shu darslarni tashkil qilishgan. Juda yaxshi sharoitlari bor, o'qish uchun imkoniyatlar zo'r, kutubxonalari zo'r. Yashash ham masalan, to'g'ri, Moskva qimmat shaharlardan hisoblanadi, lekin Moskva ham o'zimizkidek bo'lib qolgan-ku, ko'pchilik biz o'zikida ishlab, yashab, yurishadi, imkoni bor demoqchiman. O'shaning uchun Rossiya ham bitta variant, uni ham ko'zdan chetda qochirmaslik kerak, ayniqsa rus tilini yaxshi biladiganlar bo'lsa, ham ingliz tilini ham yaxshi biladigan bo'lsa, moddiy jihatdan masalan Yevropa tomonga yoki Koreya, Yaponiya tomonga umuman qanaqadir cheklovi bormi, ozgina imkoniyati yo'qdek ko'rinyaptimi, Rossiya variantini ham o'ylab ko'rsa bo'ladi. Yaxshi-yaxshi universitetlari bor Moskvada, Moskva, Sankt-Peterburg va katta shaharlarda. Javohir, yaxshi fikrlar bildirib o'tdingiz. Shu joyda menda ham bitta fikr bor. Chet elga borib, kontrakt turib, to'lab o'qish kerak bo'ladi, grantlar yo'q degan narsa yo'q. Yaxshilab qidirsangiz, misol uchun Koreyada Koreyaga o'qishga kelmoqchi bo'lganlar uchun ham 100%lik grantlar bor. Bu o'sha KGSP deydi, Korean Government Scholarship Program deydi. Shu misol uchun grant orqali topshirsa bo'ladi. Germaniya misolida DAD'ni ko'rishimiz mumkin. Unda ham juda katta imkoniyatlar bor. Yaponiyada MEX bor. Yaponiyada misol uchun MEX programmasi bor. Yaxshi o'qiydigan, hozirdan ancha yoshlikdan borib boshlab harakat qilib boshlayotgan o'sha Valjon aka aytganlaridek til borasida ancha chuqur o'rgangan aka-uka topshirayotgan do'stlarimizga maslahat sifatida faqat Koreya varianti emas, masalan uchun Yevropani yoki chet el davlatlarini ko'rib borsangiz, xuddi shunaqa grantlar bor, ko'pincha davlat tomonidan moliyalashtiriladigan yoki ba'zi universitetlarda maxsus grantlari borda. O'sha narsalarga ham qiziqib ko'rishsa, lekin bitta tomoni bor, bizga o'xshab o'sha iyunda bitirib avgustda hujjat topshiriladigan joyi yo'q. Unga kamida 1 yil, 2 yil, 3 yil oldindan boshlab qadam-baqadam harakat qilib borilsa, bemalol o'sha grantlarni yutish mumkin. O'sha grantlarni yutib kelib, o'sha yoki borib boshqa yaxshi imkoniyatlar bilan moddiy qiyinchiliklarsiz o'qish imkoniyatiga ega bo'lishlari mumkin. Shu tomonlarga ham e'tibor berilsa, menimcha yaxshi bo'ladi. Rahimjon, grantlar, scholarshiplar qidirish masalasi degan joyingizga bir kichkina qo'shimcha, men o'zimga ham suhbatdan oldin bir resursda o'zimiz O'zbekistondagi uz.domenidagi resursda men yozib olgan ekanman. Birinchisi grantlar.uz degan sayt bor ekan, ikkinchisi tanlov.uz degan sayt bor ekan. Mana mana shu saytlarda boshqa davlatlardagi universitetlardan taklif qilinayotgan grantlar, ya'ni scholarshiplar, imkoniyatlar haqida ko'p ma'lumotlar bir joyda jamul-jam bo'lgan ekan. Men o'ylaymanki, shundan foydalansanglar, tayyor ma'lumotlar bor. Ko'p narsani olsanglar bo'ladi. Nima hujjatlar kerak bo'ladi? Qaysi saytga kirish kerak? Qanaqa qilib topshirish kerak? Bu grantlar qanaqa imkoniyat beradi? Sohalar bo'yicha o'zingizlar tanishib chiqsanglar bo'ladi deb o'ylayman. Videoyimiz ostida bu linklarni ham berib o'tamiz. Mavzuga ozgina aloqasi yo'q bo'lsa ham, fikr kelib qolganda qo'shib qo'ymoqchiman. Chet elda o'qimoqchi bo'layotgan o'quvchi, shu maktabni bitirib chiqadimi, o'sha litsey bitirib chiqadimi? Men maslahat berardim, darrov masalan agentstvolarga shoshmasdan, darrov har xil tanishlardan, usullardan foydalanmasdan ozgina himmat qilib, sal ozgina o'zlari tashabbus qilib, internetga o'tirib, Google degan yaxshi narsa bor,
Unda Google'ni ochib, ingliz tilini ozgina bilsa, endi baribir chet elda o'qiyapman degan odam ingliz tilini o'qiyotgan bo'ladi 1-2 yildan beri. Sardob ingliz tilini bilsa, o'sha bormoqchi bo'lgan davlat haqida bir kalit so'zlar bor-ku, masalan, Koreyada o'qish, Yaponiyada o'qish, Amerikada o'qish yoki Germaniyada o'qish deb yoki bir-ikki o'sha davlatga kirib, universitetlarning ro'yxatini ko'rib, o'sha reytinglarini ko'rib, qanaqa universitetlar bor ekan, ular kerak bo'lsa ularning saytiga kirib, ozgina qiziqib, men to'g'risi o'zim yoshligimda huquqshunoslik sohasiga qiziqardim, durusi ham juda ham qiziqardim yoshligimda. Endi balki bu kimlagadir rag'bat bo'lsin deb aytib ketmoqchiman, boshqa niyatim yo'q. Men yoshligimda shu huquq sohasiga qiziqardimda. Men o'zim eslayman, 7-sinfligimda, 7-sinfligimdagi Lomonosov universitetiga xat yozganman. 7-sinfligimda. Men shu palonchi palonchi O'zbekistonni palon joyidan, men ota qishlog'im Nanay, bitta tekka joy. Shu masjiddan chiqqan bitta bolaman. Ну, shu men shu kelajakda shu Lomonosovni yurisprudensiya sohasi, huquqshunoslik sohasida o'qimoqchiman. Shu sizlarda qanaqa imkoniyatlar bor deb, endi universitetda shu bilmayman, hozir esimda ham yo'q. Shu nima adresini topgan bo'lsam jo'natganman-da. Ruschada. Ruschada. Endi men o'paytda maktabda harakat qilib ruschani o'qib yurardim. Shu topshirganman. Shu yerdan keyin 1 oymiki, 2 oymiki esimdan ham chiqib ketgan topshirganim, o'sha xat jo'natganim. Keyin menga yurisprudensiya fakultetining dekanidan o'zi yozgan xat kelgan. O'zi yozgan xat kelgan, uvazhaemiy, o'sha hurmatli javob 7-sinf o'quvchisi, palonchi, palonchi deb o'zini nomidan menga xat kelib, u universitetda qanaqa sharoitlar bor, kontraktlari qanaqa, qanaqa grantlar beriladi, to'laligicha boshidan oxirigacha erinmasdan menga ma'lumot berib xat yozib yuborgan ekanda. Ushbu Lavanos universitetiga shunaqangi ishqim tushib qolgan haligindan keyin. Endi men demoqchiman, ozgina rag'bat qilsin. Shu top chetda o'qiyman degan odam darrov shu haligi kim bormi, gaplashib beradigan bormi, jo'natadigan bormi qilib o'rmasdan, sal ozgina rag'bat qilib, internetni ochib, mana hozir internet zamoni. Endi biz o'sha 2000 men 7-sinf deganim 2005-yil. U paytda internet klublarga borib zo'rg'a qilardik. Hozir shu telefoningizda-ku. Sana ozgina shu Google qilib rag'bat qilsa ancha ma'lumotlar beradi. Bu anaqa nima Google ham xazina bo'lib qolgan hozir. Juda ko'p ma'lumotlar beradi. Kutilmaganda masalan odamlarning taqdiri hal bo'lib ketishi mumkin, boshqa tomonlarga o'zgarib ketishi mumkin misol uchun. Savol to'g'ri berilsa bo'ldi Google'ga, to'g'rimi? To'g'ri narsa qidirilsa, to'g'ri yo'lda foydalanilsa, juda ko'p narsaga ega bo'lsa bo'ladi. Shundoq. Xo'p, navbatdagi masala Koreyada til kursi, ya'ni D4-1 viza bilan keluvchilarga va oliy ta'lim D2 vizasi haqida kengroq to'xtalamiz. Bu masala doirasida o'qishlarning turlari, o'qish tillari, har bitta o'qishni qabul qilishning talablari, universitetlarning reytinglari haqida gaplashamiz. Shu nima bo'yicha, demak, bir nozik nuqta nozikni aytib o'tmoqchi edim. Til kursi masalasi bo'yicha biz hozir juda ko'p bu yerga kelgan studentlar ham biladiki, aynan shu masalada O'zbekistonda nimasi imiji juda bir yomon holatga tushib qoldi. Ya'ni aynan aytaylik D2, ya'ni bakalavr, magistratura yoki PhDga odatda ingliz tilini bilgan yoki rostdan qandaydir bir o'qigan odam ko'proq keladida, viza olish ham nisbatan sal osonroq bo'ladi. D4niki bo'lsa nima uchun qiyin va aynan O'zbekistonliklar uchun qiyin va nima uchun men imiji haqida gapirdim? Chunki juda ko'pchilik ishlash uchun maqsad qilgan yoki boshidanoq o'zi, ya'ni nelegalga chiqishni reja qilib, faqatgina til kursiga kelib olsam bo'ldi degan o'sha ba'zi bir vatandoshlarimizni sababidan hozir mana shu holatga kelib qoldik. Masalan, juda ko'pchilik bu narsani biladi. Telefon qilsak, til nimasiga, ya'ni o'sha markazlariga, qayerdansiz O'zbekistondan, ayo uzr, biz O'zbekistondan hozir student ololmayapmiz. Bu juda bir og'liq, og'riqli bir radiya. Bizga bir qandaydir bir til kursiga O'zbekistondan odam ololmayapmiz, student ololmayapmiz deb turib, bizga bir qanday tiradiya berishdi. Ishonchsizlik. O'shanga bu bir ma'lumot sifatida, ya'ni ba'zi bilmaydiganlar uchun va ikkinchisi bir iltimos sifatida. Iltimos, mana shu narsaga e'tibor beraylik. Til kursiga kelyapturganda ham aniq bir yaxshi maqsad bilan shu til kursini o'qib, o'sha yerda, chunki aynan shu til kursini o'zini o'qib ham juda ko'p imkoniyatlarga erishsa bo'ladi. Ya'ni boshqa vizalarga sekin-sekin etap o'tib yaxshi bir ishlarga joylashsa bo'ladi. O'shanga bu narsani ham bir bosqigan bo'lardi. Bu ham ma'lumot, ham iltimos sifatida. Valijon, haqiqatda juda muhim nuqtaga to'xtaldingiz, sababi oxirga chiqqan yangiliklarni ham kuzatgansizlar, bilasizlar, nelegallarga chiqib ketish soni bo'yicha umuman olganda hamma vizani qo'shganda, ming afsuski, O'zbekiston hozir 3-o'ringa chiqib qoldi.
birinchi o'rinda Xitoy, ikkinchi o'rinda Vyetnam va uchinchi o'rinda hozircha O'zbekiston egallab turibdi. Haqiqatda iltimos qilardik. To'g'ri tushunamiz, hammada sharoit har xil, hammada har xil sabablar asoslar bor. Kimdadir obyektiv sabablar, kimdadir subyektiv sabablar, lekin iltimos qilardik. Boshida ham qisqacha aytib o'tganda, uzoqni ko'zlaydigan bo'lsanglar, asgina qiynalib bo'lsang, hozir o'qishga harakat qilinglar. Keyin mana Valijon aytganda, juda ko'p eshiklar, imkoniyatlar ochiladi. Bu imkoniyatlar haqida gaplashamiz keyingi mavzuda. Birma-bir kelamiz. Lekin qisqa muddatdagi rejani o'ylab turib, orzu-havosini o'ylab turib qilinadigan bo'lsa, keyin baribir yana eski holatga tushib qolinadi. Shu narsani hisobga olib qo'yiladi. Va undan tashqari, haqiqatdan ham o'qish niyatida kelmoqchi bo'lganlar uchun yana ham qiyin bo'ladi. Yo'llari yopiladi. Mana borgan sari qiyinlashib ham ketadi. Ha, bo'lmasam bir chetdan boshlasak, qani o'qish turlari haqida gaplashaylik. Rahimjon, siz boshlab berasizmi bo'lmasam B41 viza, ya'ni Koreyaga koreys tilini o'rganish maqsadida kelmoqchi bo'lganlar uchun qanaqa foydali ma'lumotlar bor? O'qish qanaqa turlari bor bu borada? Shularni bilib qo'ysa yaxshi bo'ladi deb o'ylaysiz. Demak, D41 vizasi, demak, koreys tili va koreys madaniyatini o'rganish uchun tashkil qilingan viza turi va o'sha universitetlar qo'shida ochilgan institut deydi, til o'rgatish institutlari tomonidan taqdim etiladigan koreys tili kursi va madaniyat kurslari hisoblanadi. Koreyada deyarli 60-70% universitetlarda bunday qo'shida bunday institutlar, ya'ni bizni xalq tili bilan aytganda podkurslar mavjud. Ko'pincha demak 5 kunlik bo'ladi. Asosan talab katta bo'lgan universitetlar bor, misol uchun top universities deydi, Korea University yoki misol uchun Seoul Milliy Universiteti yoki shunga o'xshagan yuqori darajada turadigan universitetlarda ko'pincha o'qish 2 mahal bo'ladi. Ertalabki o'sha 9dan 1 gacha bo'ladi ko'pincha va abitdan keyin soat 1 dan boshlab 5 gacha yoki 6 gacha bo'lgan kurslar mavjud. Bundan tashqari haftada asosan ko'p universitetlarda o'qish kuni 5 kun hisoblanadi. Ba'zilarda 4 kun oldin, ba'zi universitetlarda haftada 3 kunlik podkurslar mavjud bo'lgan, lekin hozirgi kunga kelib universitetlarga viza olish deyarli imkonsiz bo'lgani uchun universitetlar tavsiya qilmagan bo'lardik. Bundan tashqari, misol uchun qanchadir pul to'lab o'qiyapsizmi, lekin haftada 3 kun borib juda qiyin bo'ladi. Faqat o'sha til o'rganish, tezroq til o'rganish, ya'ni 2 yilda qandaydir darajaga yetish qiyin bo'ladi. O'zi aslida universitetlar qoshida kechki yoki haftaning oxiriga, masalan, shanba yoki yakshanba kunlari bo'ladigan darslar ham bor, lekin bu kurslarga topshirgan talabalarga viza olish ehtimoli juda past bo'ladi. Sababiki bu yerda asosiy maqsad, demak, ishdan yoki o'qishdan tashqari vaqtda til o'rganish uchun ochilgan kurslar hisoblanadi. Aslida unaqa kurslar, shuning uchun o'sha konsul ham u o'sha dars jadvalini ko'rganda buni asosiy maqsadi o'qishmas, ish ekan degan tushunchaga kelib qolishiga sabab bo'ladi. O'shaning uchun ko'pincha 4 kun yoki 5 kunlik intensiv kurslar eng ko'p tarqalgan hisoblanadi. Mani o'zim ham birinchi Koreyaga kelganimda koreys tili o'quv kursidan boshlab o'rganganman. Shuning uchun aniq ayta olaman, haftada 5 kun bo'lgan, to'g'ri, misol uchun qiyin bo'lishi mumkin kimgadir, lekin haftada 5 kun bo'lgan kurslarga qatnagan talabalar 4 kun yoki 3 kun darsga qatnagan talabadan ko'ra ko'proq bilim olishi, bu o'z-o'zidan tabiiy holat. Uni effekti ham ko'proq bo'ladi-da. Ko'p narsa oladi. Kelmas 1,5 yil yoki 1 yil davomida o'zini mo'ljallagan darajasigacha yetib borishi mumkin-da haftada 5 kun o'rgangan va o'zini ustida ishlagan odam. O'shaning uchun, misol uchun, har xil kursda bo'lsa ham iloji boricha haftada 5 kunlik bo'lgan o'quv darslari bo'lgan kurslarni tanlashsa ko'pchiligi 5 kunlik shekil, o'zi 4 kun, 3 kunliklar o'zi menimcha juda ham kam, topish ham qiyin bo'lsa kerak unaqa universitetlarni. Oxir shunday deysiz-ku, lekin hozirgi kunda ko'pincha talabalarga e'tibor bersak, topshirayotgan universitetlarga ko'pincha chetroqdagi universitetlarga topshirishyapti. Haftada 3 kun, 4 kunda. Misol uchun Pusanda center markazroqda yoki misol uchun Seul atrofida haftada 4 kun yoki 3 kunlik universitet podkurslari topish qiyin. Lekin nisbatan chekkaroq joylarda, universitetlarda misol uchun soatini ko'paytirib, kuniga 5 soat qilib, 4 kun yoki 3 kun qilib qo'ygan holatlar ham uchraydi-da. Endi siz aytgandek, buni o'ziga yarasha minus tomonlari ko'p. Masalan, viza olish ehtimoli past, darslardagi unumdorlik juda past bo'ladi. Va hokazo, va hokazo. O'shaning uchun o'zi ko'pchiligi ham 5 kunlik, o'sha 5 kunlikka topshirish kerak. Lekin 5 kunlikka ham aytilmagan ma'lumot, o'sha ham qo'shib chiqib ketmoqchiman. Men o'zim ham bitta o'qiganman podkursda.
Men faqat orada o'qiganman. Shu ba'zi universitetlarda agar o'quvchi soni ko'p bo'ladigan bo'lsa, odatda 2 smena qilib, ertalabki, peshindan keyingi qilib 2 bo'lib bo'lishadi. O'shanda odatda yangi kelganlarni ko'proq tushdan keyingi, tushlikdan keyingi darsga qo'yishadi. Yangi kelganlarni tushlikdan keyingi darsga, masalan 3-chi, 4-chi bosqichga chiqqanlarni ertalabki. Masalan shunaqa holatlar ham kuzatiladi. Ya'ni studentlar ko'p universitetlar faqat, ko'rdingmi? Odatda o'sha 2 smenali, 2 smena bilan o'qitadigan universitetlarda. Chetda yana bir yaxshi nuqta esimga keldi hozir. Haftada 3 kunlik, 4 kunlik kurslar bor ekan yoki bo'lmasa haftaning oxirida, oxirroqda o'qiydigan kurslar bor ekan deb turib, bu narsaga uchib qolmaslik kerak. Mana Rahimjon ham Javohir ham aytgandek, buni o'ziga yarasha minus tomonlari ham bor. O'zi aslida bunaqa ko'p emas, lekin minus tomonlari shiddatki, hisobga olib qo'yish kerak bo'lgan juda muhim nuqtasi. Tasavvur qiling, kimdir shunaqa o'qish topdi-da, topshirdi. Viza ola olmadi, vizaga rad javob chiqdi. Endi nima qiladi? Endi ma'lum bir muddat kutadi xolisi xolamiz, to'g'rimi? Qaytadan topshirish uchun. Qaytadan topshirganda yana xarajat qiladi, yana harakat qiladi va oldingi vizaga murojaat qilgan narsasi tabiiyki konsulga yana ko'rinadi. Oldindan rad javobini olgan ekansan degani. Ya'ni bu narsa keyingi murojaatlarda ham ta'sir qilmasdan qolmaydi bari. Undan ko'ra buraqa qilib tavakkal qilgandan ko'ra bir to'lasi intensiv kursga, ya'ni 5 kunlik kursga yaxshi olib o'qituvchi tanlab, shunga topshirgan ma'qul deb o'ylayman men. Yana bitta qo'shimcha bor edi. O'sha bilish kerak bo'lgan D4-1 vizasiga topshiryapkan, til kursiga topshiryapkanlar bilish kerak. Odatda o'qish uchun to'lovni 1 yilga to'latishyapti. Hozir ko'pgina universitetlar o'sha imijini saqlab qolmoqchi bo'lgan yaxshi universitetlar 1 yilga to'latadi. Endi men u qayoqdagi u orqada qolib ketgan, u odam bormaydigan yoki zo'rg'a jon saqlayotgan universitetlar haqida aytmayman. O'sha yaxshi universitetlarning ko'pi 1 yilga to'latadi o'qish pulini, lekin 1 yilga to'lagandan Koreyaga kelganda vizani, kelyapganda vizani 6 oyga beradi baribir, chunki buni boya sabablari aytildi. Nelegalga chiqish ko'p, xavfsiraydi, qo'rqadi. O'shaning uchun har 6 oyda yangilanadi va 2 yilgacha. Ya'ni 6 oydan 4 marta 4 marta. O'zi 1 yillik, 1,5 yillik kurs bo'ladi. Uni siz 2 yilda tugatishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni 2 yil ichida tugata olmasangiz, demak siz bu kursni o'qishga noloyiq deb topilib turib, keyin viza cho'zishga sizga rad qilinishi mumkin. Davomat past bo'lsa yoki o'qish baholari yaxshi bo'lmasa, yoki qanaqadir sababga ko'ra, men to'g'risi bitta holat bo'ldi, sababini ham bila olmay qoldik hattoki. Qanaqadir sababga ko'ra haligi 6 oylik vizani 6 oyga emas, 3 oyga ham cho'zib berish mumkin. Ana sabab bo'lsa tushunarli, davomati pastdir, o'qishlari pastdir, baholari pastdir, u tushunarli. Lekin bizga ma'lum bo'lmagan immigratsiya o'zi qaysidir usullar bilan bir bilib olish imkoniyatiga ega bo'lgan, masalan, ya'ni o'quvchiga ishonchsizlik tariqasida vizasini 6 oyga emas, 3 oygacha cho'zib beradiki, bu hushyor tortishi uchun. Ya'ni o'quvchi hushyor tortishi uchun sal o'zini epaqaga keltirib olib, o'qishiga nisbatan e'tiborini kuchaytirib, sal ish kamaytirib, yaxshiroq o'qib, keyingi safar 6 oyga cho'zish uchun. Chunki bu nimaga bu 3 oy 6 oy bilan hali Koreyaga kelmaganlar tushunmasligi mumkin. Nimaga 3 oy 6 oy? Bu har 3 oyda masalan cho'zish, viza cho'zish, unga hujjatlar tayyorlash, adashmasam bank shot qilinardi viza cho'zishga. Bank shot qilish bular juda og'iragarchilik narsalar. Birinchidan unga pul topish kerak. Uydan pul jo'nata olmaydiganlar bu yerdan qarz qo'zg'ashiga to'g'ri keladi. Uni noqulaylik tomonlari ko'p. Ya'ni immigratsiyaga ishi tushib borish o'zi bir qancha stress o'zi. To'g'risi gap. Hujjat ishlari to'g'risi vaqt oladi, pul oladi, juda bir mashmashasi ko'p. O'shaning uchun 3 oyga cho'zib beradiki, sal hushyor tortsin deydi. Keyingisida yaxshiroq qilsa yana 6 oyga cho'ziladi. Shunaqa qilib umumiy 2 yil davomida undan kutiladiki, u mana shu kursni muvaffaqiyatli o'qib tugatib yoki keyingi bosqichga o'tib ketish kerak, bakalavr, magistr bo'lsa yoki o'zini vataniga qaytish kerak. Rahmat Javohir. Valijon, sizda qo'shimcha bormidi? O'sha hozir pul haqida gaplashganlaringda o'zini o'sha obro'si yuqori universitetlar haqiqatdan 1 yilga hozir o'qishga pul to'latyapti. Bu degani, ya'ni biz o'sha D4ga topshirgan nimalaringizga aytardikki, yaxshiroq o'qishlarga kelganlaring yaxshi, ozgina qimmat bo'lsa ham. Chunki yaxshiroq o'qishga obro'si bor o'qishga kelinsa, viza berish oson bo'ladi. Bir. Ikkinchisi, agar siz til kursiga kelasizmi yoki boshqa nimaga kelasizmi, ba'zi o'qishlar bor, uni immigration office tomonidan o'zini qandaydir ishonchi bor. U joyda siz kontr nima qilishingiz, bank shot qilishingiz shart emas. Har safar o'zgartirganingiz. Masalan, biz Inxada shunaqa. Biz borganimizda hech qachon bank shot qilib bormaymiz.
chunki bizga shunaqa o'zi nimasi imkoniyat berilgan shunaqa universitet shu tomonlarni ham hisobga olinsa yaxshi bo'lardi kelishdan oldin universitet tanlashda keyinchalik bugungi fikringizga qo'shimcha keyinchalik ish topish masalalari ham masalan ba'zi Koreyada qolish niyatida yurganlar bo'lsa bu Koreya judayam bir o'ziga yarasha odati bor albatta siz qaysi universitetdan bitirib chiqqaningizga qaraladi qayerdadir qarar amerikada qaralmasligi mumkin yoki amerikada ham unaqa bo'lmasa kerak lekin koreyada siz reytingi qanaqa universitetdan bitirib chiqyapsiz u 150-raqamda turadigan universitetni bitirib chiqyapsizmi yoki yaxshi obro'li xalq umuman koreya jamiyatida o'zini o'rniga ega universitetdan chiqyapsiz bunga qaraladi shuning uchun koreyada ilmiy yoki amaliy faoliyat qilaman degan odam uzoq ko'zlab o'sha Valjon aka aytgandek yaxshiroq universitetga topshirgan yaxshi D4 bir til kursi vizasiga kichkina qo'shimcha demak bitta narsani to'g'ri tushunib olish kerak 2 yilgacha viza muddatini cho'zdirishi mumkin degani bittada 2 yilga beradi degani emas 2 yilgacha yetib bormasligi ham mumkin o'qigani kelgan odam ya'ni haligi sabablarga ko'ra davomat o'zlashtirish yoki o'qish davomida noqonuniy ishlab qo'lga tushib qolish ular haqida gaplashamiz ma'lum bir sabablarga ko'ra undan qisqaroq ham bo'lib qolishi mumkin shu narsani to'g'ri tushunib olish kerak lekin uzog'i bilan 2 yilgacha bu vizani muddati shu joyiga yana bitta qo'shimcha hali 1 yilda yoki 1.5 yilda topik o'sha 6-darajagacha o'qib qo'ysa undan keyingi viza bermaydi o'shani ham hisobga olish kerak yaxshi eslatma bo'ldi sekinroq o'qish kerak ekan deb bo'lmasa Ramzon qattiq o'qib qo'ymanglar demoqchilar endi haqiqatdan bu ham bir yaxshi bir anaqa bo'ldi qo'shimcha bo'ldi kimlar uchundir bu muhim omil bo'lishi mumkin kimdir maqsadiga tezroq erishmoqchi bo'lsa D2 vizaga ya'ni maqsadlari boshqacha bo'ladigan bo'lsa oliy maqsadlari boshqacha bo'ladigan bo'lsa topik 6 qancha vaqtli olsa shuncha yaxshi to'g'rimi kimdir man sal boshqacharoq strategiya qo'llayman desa marhamat 2 yilgacha yaxshi eslatma bo'ldi man bu narsani bilmas ekanman ko'pchilik hisobga olib qo'yadigan bitta faqat hushyor bo'lish kerakda hushyor bo'lish kerak siz aytgandek strategiya qilaman deb keyin na topik ololmay na o'qishini tugatolmay keyin qaydasan o'zbekistonda yo'q bu joyiga eslatganimga sababi 3-marta viza cho'zayotganda universitet ham aytgandida keyingi 6 oyligini cho'zdirolmaysan vizani o'shanga oldindan harakatingni qilib qo'y deb aytganda o'shanda 5-bosqich topshir universitetga demoqchida ha universitetga topshirib harakatingni qilib qo'y deb ogohlantirganda shuning uchun bemalol yuravermaslik kerakda chunki 6-bosqich 1 marta bitirgandan keyin undan keyingi boshqa migratsiya vizani cho'zib berishga boshqa asos o'qiydigan narsang qolmabdi deb til kursida o'qiydigan narsang qolmabdi debmi ha shuni o'sha boshidan bilib qo'yishsa ba'zilar uchun foydadan xoli bo'lmaydi deb aytib qo'ydimda endi shu yerda bitta savol qiziq savol keldi manga hozir ana misol uchun topik 6 oldingiz topik 6 bu immigratsiyadan viza masalalaridan tamoman alohida mustaqil narsa topik 6 oldingizda olganingizni immigratsiyaga etmadingiz immigratsiya qayerdan bilishi mumkin bu narsani yo'q bilolmaydi manimcha u Rahimjon aytgan gap anaqaga bo'lsa kerak o'sha universitetni qoshidagi o'sha til kurslarini darajalari til kursi darajalari bo'ladiku misol uchun 6-bosqichi bo'ladida 6-bosqich emas o'qiyotgan til kursini darajasi to'g'rimi ha undan keyingi bosqichga misol uchun 6-bosqich bo'ladi undan keyin boshqa bosqich yo'q shuning uchun nima deydi oldindan harakatni qilib ko'rish kerak bundan oldin ham man bunday keys ko'rgandim bitta o'zbekistondan kelgan talaba topik 4 bilan kelgan podkursga kelgan shu holatda podkursga kelgan 6 oyda u 6 bitirgan universitetga topshirmagan bo'lgan orada 6 oy bitirgandan keyin majbur bo'ldi mana Hanguk Veguga Taekkyo deydi HFS o'sha universitetda alohida o'sha tilga ixtisoslashgan universitet bo'lgani uchun yana bitta maxsus 7-bosqichga o'xshagan bosqich bor ekan to universitetga kirgungacha majbur universitetni o'shanga o'zgartirib 3 oy vizani cho'zib keyin o'sha 3 oy ichida magistraturaga kirgandida shunaqa keys ham bo'lgandi bundan oldin bu yerda demak man hozir 2 xulosa qilyapman mana hozir D4-1ga o'zbekistondan turib 1 marta viza topshirayotganda koreys tilini umuman bilmasa boshidan 0 daraja bo'ladigan bo'lsa viza olish ehtimoli juda qiyin hozir pasayib ketgan shuning uchun kamida 1-daraja topikka 1-darajasi yo 2-darajasi bo'lsa nisbatan olish imkoniyati ko'proq konsul bilan suhbatga tushmaslik ehtimollari ham bor endi shunaqa holat bo'lyaptiki til kursiga kelmoqchi bo'lgan odam topik 1 yo topik 2 olyapti
topik 6 gacha sanoqli anaqalar qolyapti. Vaholanki ular ham qiyin emas. 3-chi, 4-chi, 5-chi darajalar oson emas. Bu darajalar uchun 2 yil muddat qolyapti. Mana 2 yil ichida o'qib bitirsa bo'ldi ekan. Agar vaholiroq bitirib qo'ysa, bitta narsani hisobga olish kerak bo'libdiki, universitetlar D2 viza bilan oliy ta'limga o'tadigan bo'lsa, bakalavr, magistrga o'tadigan bo'lsa, qabul yilda 2 marta bo'ladi. Semestrlar Koreyada mart oyi bilan sentyabr oyida boshlanadi va har bir semestr uchun qabul bir necha oy oldin boshlanib, ma'lum bir muddatda boshlanib, ma'lum bir muddatda tugaydi. Endi tasavvur qilinglar, til kursiga kelgan odam 6-chi darajani mana shu muddatlar orasida emas, undan vaqtliroq bitirib qo'ysa, universitetga kiraman degan taqdirda ham hujjat topshira olmaydi deydi. Koreyada turib D4 vizasi tugayapti. Vizani cho'zdira olmaydi, sababi 6-chi darajani o'qib tugatdi, o'rganadigan narsang qolmadi boshqadayapti. Bo'ldi, bo'lmasa men universitetga oliy ta'limni davom ettiraman desa, u yoqqa hali qabul ochilmagan, topshira olmaydi. Demak, orada juda qiyin ahvol bo'lib qolishi mumkin. Koreyadan chiqib ketishgacha to'g'ri kelib qolishi mumkin, to'g'rimi? Mana shu holatni ham hisobga olib qo'yish kerak, demak. Xo'p, kelinglar, bo'lmasam endi D2 vizasi haqida gaplashamiz. D2 vizasi oliy o'quv yurtlarida o'qimoqchi bo'lgan talabalar haqida. Qanaqa turlari bor, shu haqida gaplashaylik. Endi D2 vizasini O'zbekistondan olib kelayotgan darajalar asosan bakalavriat, magistratura, PhD. Koreyada ommalashgan o'zbekistonliklar o'qiydigani. Endi kollejlar ham bor, unga ham D2 viza berar ekan. Ular lekin oliy ta'lim emas, ular o'sha 2 yillik kasb hunarga o'rgatadigan, biz O'zbekistondagi kollejga to'g'ri keladigan daraja. Kasb hunar kollejida, ya'ni. Ha, kasb hunar kolleji desak ham bo'ladi. Shunga o'rgatadi, u ham D2 viza bilan. Undan tashqari oliy ta'lim o'sha aytganimizdek 3 ga bo'linadi. Jo'hordagi gapiga qo'shimcha, haqiqatan hozir biz Koreyada birinchisi bakalavr keladi, keyin undan keyin graduate school deyishadi, shu keladi, bu ikkiga bo'linadi, magistratura hamda PhD. Lekin ba'zi bir o'qishlarda ikkalasini birdaniga birlashtirilgan variantini ham taklif qilishadi, ya'ni masalan combined yoki integrated deyiladi, ya'ni magistratura bilan PhD birdaniga 5 yillik birdaniga kiradida, hammasini bitirib o'sha 5 yilni oxirida research yozish kerak bo'ladi, birdaniga bitirsa ham bo'ladi va undan keyingisi endi u postdoctoral in alohida narsa. Yaxshi qo'shimcha bo'ldi shu joyiga. O'zi aslida D2 vizani turlari ko'pu, lekin eng ko'p topshiriladiganlari haqida gaplashdik. Qolganlariga to'xtalmaymiz. Balki keyingi suhbatlarimizda zarurat tug'ilsa to'xtalarmiz. Endi o'qish tillari haqida gaplashsak, Koreyada D2 viza bilan o'qimoqchi bo'lsa, nimalarga e'tibor berish? Qaysi tillarda o'qish mumkin o'zi? Asosan 2 ta yo'nalishda o'qiladi Koreyada. O'sha Korean Track, koreys tili yo'nalishi orqali yoki ingliz tili yo'nalishi orqali. Endi kuzatilayotgan holat bor edi oldin menda, hatto o'zimda ham bo'lgan shunaqa. Masalan, IELTS bo'lsa ham, topikingiz yo'q masalan deylik, IELTS yo'q bo'lsa ham, ko'pgina Koreyadagi universitetlar hali zamonaviylashishga ulgurmaganligi uchun sizni IELTS bilan qabul qilishi mumkin. Lekin siz kelganda Korean Track bilan o'qiladigan yo'nalishga tushib qolishingiz mumkin. Mening o'zimda xuddi shunaqa bo'lgan. IELTS bilan kelganman, lekin kelsam darsni koreyschada. Juda bir nima deydi, shok holat bo'lgan, kutilmagan holat bo'lgan. Lekin buni yo'lini topib, amallab, murosai madora qilib yo'lini topib ketganmiz-u. Lekin shunaqa holat ham bor. Lekin asosiy an'anaviy usuli shu ikkita. Koreys tili topingiz bo'lsa, koreys tili bilan kelasiz. IELTS bo'lsa, ingliz tili yo'nalishi bilan kelasiz. I darslaringiz ham o'sha tilda bo'ladi. Lekin boyaga aytgan qo'shimchamni yana aytib ketmoqchiman. Koreys tili bilan kelsangiz ham darslaringizda ingliz tili kitoblaridan foydalanish ehtimoli katta va ingliz tili bilimi ham talab qilinishi mumkin bo'ladi. Albatta, siz baribir o'qituvchingizdan aytishingiz mumkin, masalan, men koreys tili bilan kelganman, koreys tilida o'qiyman yoki IELTS bilan kelganman, ingliz tilida o'qiyman degan talablarni qo'ysangiz ham bo'ladi, agar shunaqa ba'zi holatlarga duch kelsangiz. Lekin bu yana o'sha gapga qaytamiz, ingliz tilini o'rganib qo'yaverish kerak. Tillar masalasida oldindan hisobga olib qo'yish kerak bo'lgan juda muhim masala. Oxirgi paytlarda ko'p ko'tarilishni boshladi. Misol uchun, oliy ta'limni koreys tilida o'qimoqchi bo'lganlarga boshda kirayotganda topikki pastroq darajasini talab qilishi mumkin o'qishga kirishi. Misol uchun, topik 3 deylik, topik 4 deylik. Endi o'qidi, bitirayotgan paytda ba'zi universitetlar alohida yana talab qo'yishi mumkin. Bitirish uchun bitirish imtihonlarining orasida koreys tilidan ham o'tishing kerak. Misol uchun, topik endi 5 bo'lishi kerak yoki topik 6 bo'lishi kerak deganga o'xshagan. Har bir universitetda o'ziga xos alohida talablari bo'lishi mumkin. Bu hamma universitetda ham shunaqa degan emas, lekin
Kars tilida o'qiyotganlar shu narsani oldindan hisobga olib qo'yish kerakki, men kirayotganimda topik 4 bilan kiruvdim, bu topik 3 bilan kiruvdim, bo'ldi, bitirganda ham endi shu bilan bitirib ketaman, mendan kars tilini takomillashtirish talab qilinmaydi degan tushunchaga borib qolmaslik kerak. Ko'pchilik nimadan shikoyat qilyotdiki, hozir biz o'qishga kirganimizda yetishmadi-yu bu narsani boshida. Mana endi yetyapti dedi. Shunga o'xshagan holatlarni iloji bo'lsa oldindan so'rab qo'yish kerak. Bu kirish talablari ekan. Bitirish talablari qanaqa deb so'rab qo'yish kerak o'rni kelsa. Siz aytgan narsa bu o'zi aslida qo'llanmanchida bo'ladi. Mana qabul bo'yicha qo'llanma e'lon qiladi-ku hamma universitet o'zini qabul saytida masalan qabul bo'limida admission guideline, ya'ni qabul bo'yicha qo'llanma bo'ladi. Odatda mana shu narsa yozilgan bo'ladi. Men o'zim ham universitetda o'sha amaliyot o'taganman xalqaro bo'limida. Mana shu narsa bor o'zi aslida. Masalan, menga aytilmadi degan sabab asosli sabab emasda. Chunki ko'pchilik ko'pchilikning e'tiborsizligi sababli, ya'ni. Ha, bu e'tiborsizlik bo'ladi. Sabab xolos bunga. Yo'q, e'tiborsizlik emas. Kelinglar, shuni e'tiborsizlik emas, qanday bilmaslik desak bo'ladi, chunki bu narsani masalan kelganimizdan keyin bilganmiz biz ham, ya'ni bitirish talablari ham bo'lar ekan, kirish talablari emas degan narsani keyinchalik bilinadi. O'shanga hozir agar shu narsani eshitib turgan bo'lsa, demak, yaxshi, ya'ni bilishyaptiki, demak, o'qishga kiryapsizmi? Veb-saytlarda ham bo'ladi, o'sha guideline'da ham bo'ladi. Bitirish talablari bor. Shu talablarga ham bir e'tibor berib qo'yish kerak, bir bilib qo'yish kerak shu narsalar. To'g'ri. Keyin o'sha talabni bajarmasa, diplom bermaydi. Oddiy holat shu. Agar talab bajarilmasa, o'qishni bitiraverasiz. O'sha 2 yillik muddat, masalan, magistraturada, 4 yillik muddat bakalavrda o'turadi, lekin diplom yo'q. Shu, men yaqinda ham bitta murojaat bo'ldi, bir yigit ishga topshirayotganda, shu holatga kelibdi, masalan, ishga topshirayotgan yigit bir so'rabdi, "Men o'qishim bitirganman, diplomim yo'q. Ishga topshirsam bo'ladimi? YTI viza olsam bo'ladimi? Universitetni bitirdim." Ay, endi o'z-o'zidan diplom bo'lmagandan keyin u ishga, xo'p, ishga topshira olgan taqdirda ham ishga kirib ishchi viza ola olmaydi immigratsiyadan. Sababi immigratsiya birinchi o'rinda uni diplomini so'raydi. Talabni bajarmagan talaba esa bitirmoqchi deb hisoblanmaydi. Talabni bajarmagandan keyin u bitira olmadi hisoblanadi. Faqat ma'lum kurslarni o'qib bitirdi degan qog'ozni olishi mumkin. Bitirish talabini bajara olmasa diplom qo'liga tegmaydi. Vizani boshqasiga ham o'zgartira olmay qolishi mumkin. Qiyin ahvolga tushib qoladi. Shu narsani oldindan hisobga olib qo'yish kerak. Demak, xulosa qilishimiz mumkinki, boshida o'qishga topshirayotganda o'qishga qabul qilinish va o'qishni bitirish talablari degan qo'llanmalari bo'lsa, veb-saytdami yoki boshqa holatdami, email orqali jo'natadimi, shularni diqqat bilan o'qib chiqish kerak. Agar shu holatlar bo'lmasa, misol uchun qabul qilish talablari bor, lekin bitirish talablari ko'rsatilmagan bo'lsa, imkon bo'lsa so'rab olish kerak shu narsani demak. Hop, kirish talablari shu ekan, bitirish talablari qanaqa deb so'rab olgan yaxshi oldindan yo'nalish tanlayotganda, universitet tanlayotgan paytda mana shu narsani hisobga olib qo'yishadi. Endi navbatdagi narsaga o'tadigan bo'lsak, demak, o'qishga qabul qilinish talablari, ya'ni universitet chet eldan o'qish niyatida kelmoqchi bo'lgan talabaga qo'yadigan talablar haqida gaplashsak, marhamat. Birinchi navbatda bitta tomonga e'tibor berish kerak. Bizi yangi o'qishga topshirayotgan talabalarda bitta tushuncha bor-da, sal ko'pchilik yaxshi tushunmaydi shu joyini. Bu degani IELTS yoki misol uchun TOEFL sertifikati bor degani o'qishga 100% qabul qilinish uchun talabni bajardi degan narsa emasligini o'sha topshiruvchilar anglab olishi kerakda, chunki birinchi ko'pchilik fikrida chet tilini bilish darajasiga ega bo'lish bu universitet tomonidan qo'yiladigan eng katta talab deb o'ylashadi-da. Aslida bu misol uchun 20 ta talabning bitta kichkina qismi xolosligini birinchi navbatda, demak, birinchilari talab etiladi. To'g'ri aytdingiz Rahimjon, u ko'pchilik o'ylashadi faqat shunda tilni o'zini zo'r qilsak bo'ldi deb va savol berib qolishadi. Aka, meni nimam o'sha baholarim, universitetdagi baholarim 100 dan aytaylik 60 yoki 65. Shunga to'g'ri yo'nalib faqat til o'rganibdan xolos. Ya'ni shu narsani oldindan ular bilib olishlari kerakki, professorlar tanlayap turganda til degan narsa bu bir talab xolos. Endi mana shu talabdan o'tilgandan keyin boshqa katta talablar keladi va ko'proq professorlar nimaga e'tibor beradi? O'sha bolani o'qiganligiga, ya'ni ko'radi, bakalavrmi yoki magistraturami ko'radi. 80 dan eng kamida 80 dan yuqori bo'lsa, ha, demak, bola o'qigan ekan degan xulosaga keladi. Yoki masalan, o'zini agar qo'shimcha ravishda talab emas, lekin agar qo'shib yuborsa yaxshi bo'ladi. Masalan, o'sha o'zining rezyumelaridami yoki o'sha alohida bir listdami, ya'ni qilgan ijodlari, o'sha chiqargan maqolalari bo'ladigan bo'lsa, bu ham bitta katta plus bo'ladi. O'shanga talab deyilganda faqatgina tilni o'zini tushunmaslik kerak, universitetingizning bahosi zo'r bo'lishi kerak va har bir hujjat
o'ta chiroyli va talablariga mos ravishda bo'lishi kerak. Agar ular sizdan IELTS yoki TOEFL'ni originalini talab qilyaptimi, demak o'shani berishingiz kerak bo'ladi. Yoki sizga masalan agar bank shtotni qanchadir summa sifatida aytilyaptimi, o'shani berishingizga to'g'ri keladi. Bu endi hujjat sifatidan talablar. Endi o'shaligi o'zingiz ilm sifatingizdan talablari shu. Til va siz universitetda o'qiganligingizni, nima yaxshi ball bilan o'qiganligingiz talabi. Endi bu Valjonek siz aytgan magistratura odatda PhDga topshirilgan mana universitet talabi, to'g'rimi? Agar bakalavrga topshiradigan bo'lsa, o'z-o'zidan o'sha maktab bo'ladimi yoki kollejmi yoki o'sha akademik litseyda yaxshi o'qiganlik haqida. Endi men hozir talablari haqida gaplashganda, hujjatlari haqida aytib o'tib ketsakmi, yo'qmi, nima deb o'ylaysizlar? Mayli, Jo'xir, asosan hamma universitetlarga birdek talab qilinadigan eng muhim hujjatlar haqida biroz to'xtalib o'tsangiz, keyinroq yana qo'shimcha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Ha, o'zi aslida hamma universitetlarga talab qilinadigan hujjatlarni ro'yxati ham o'zi aslida uzun. Masalan, o'sha application form, ariza formasidan boshlab ketadi bir 10-15 ta hujjat. Endi eng muhimlari haqida aytib o'tadigan bo'lsam, o'sha birinchi muhimlaridan biri bu aytildi, til talabi. Agar bakalavrga topshirayotgan bo'lsa, maktab o'sha quyi bosqichga, magistrga topshirayotgan bo'lsa, universitetga, o'sha bitirganlik haqida shahodatnoma, diplom, mana shunga o'xshagan narsalar. Agar hali bitirmagan bo'lsa ham hechqisi yo'q, shu tomonini ham bilib qo'yilish kerak. Agar hali bitirmagan bo'lsa, o'sha o'qiyotgan joyiga borib, mana shu falonchi falonchi mana shu muddatda bitirishi kutilyapti degan ma'noda ham xat qilishi mumkin. Letter of expected graduation deydi. Ya'ni uni bitirilishi kutilayotgani haqida bitta xat hujjat bo'lsa, rasmiy o'sha muhrlari, imzolari bilan uni ham topshirsa bo'ladi. Lekin o'sha kutilayotgan muddat Koreyaga kelish muddatidan oldin bo'lishi kerak albatta. Masalan, mayda hujjat topshirayotgan talabgor sentyabrda o'qishga keladigan bo'lsa, albatta u sentyabrgacha bitirgan bo'lishi kerak. Ya'ni bitirmoqchi bo'layotgan bo'lishi kerak. Shuning uchun bitta xatda yoziladi, iyundami, iyuldami, avgustdami, qachon bo'lsa bitiradi deb yoziladi. Universitetda shu bilan ham hujjatni qabul qilishadi. Bu tomonidan hech qanaqa muammo yo'q. Deyarli deyayotgani sababi 100% deyish qiyin. 99.9% universitetlarda shu holat. Keyingisi personal statement yoki statement of purpose, ya'ni o'qishdan maqsad. Sizning ana shu universitetda o'qishdan ko'zlagan maqsadingiz nima degan savolga 2-3 enlik xat tariqasida yoki universitet o'zi bergan formada yoki o'zingiz erkin formada agar universitet shunaqa degan bo'lsa xat yoziladi. Shu xatda o'sha talabgor o'zini hamma maqsadlarini yozib chiqishi kerak bo'ladi. Bu eng muhim hujjatlardan, talablardan bittasi hisoblanadi. Ya'ni o'sha boya Valjonek aytgan professorlar sizga berayotgan bahosida e'tibor beriladigan mana shu hujjat. Ya'ni uni o'qib chiqadi, sizning maqsadingiz, siz o'zi kimsiz, qanaqa odamsiz, maqsadingiz nima? Nima uchun bu universitetda o'qimoqchisiz, nima uchun bu sohani o'qimoqchisiz, ha degan har xil savollar bo'ladi. O'sha savollarga javob berilish kerak bo'ladi o'sha xatda. Keyin men hozir bir qo'shimcha qilib ketay, mana guruhlarimizda so'rashadi ko'pchilik, qanaqa yozsam, nima qilsam, yoki tayyor forma bo'lsa tashlanglar, shundan bir ko'rsak bo'ladimi, ko'chirsak demish deyishmaydi, ko'rsak bo'ladimi degan savollar ko'p bo'ladi. Ularga yana boyaga aytgan, u boy boshida aytgan gapni qaytarib ketmoqchiman. Ozgina rag'bat qilib, internetda Google'ga kirib, masalan, ingliz tilini biladigan odam statement of purpose sample yoki personal statement sample deb turib, shunchaki kalit so'zlarni kiritsa ham chiqib keladi bu hujjatlar. Yuzlab, minglab bo'lmasa agar internetda topish mumkin bu hujjatlarni. Endi aynan o'sha universitetdagi talablar qanaqa bo'lsa, u o'sha universitet odatda o'zini qo'llanmasda kiritib ketadi bu narsani. O'shanga qarab turib ham yozsa bo'ladi. Agar yo'q, erkin forma, o'zingiz bemalol yozavering degan bo'lsa, endi o'sha internetlardan qarab, sample'larni qidirib va imkon boricha birovdan ko'chirmasdan. Imkon boricha, mayli, masalan, kimnikigadir qarang, fikr oling, yo'nalish oling, lekin hech qachon ko'chirmang. Chunki siz o'zingiz yoza olmasligingizga ishonch hosil qilib bo'lib, ko'chirishga qaror qildingizmi? Albatta, uni g'oyalari, fikrlari bilan birga aynan unga tegishli bo'lgan holatlarni ham o'zingiz bilmasdan ko'chirib qo'yishingiz mumkin. Ya'ni buni o'qiyotgan professor do'q ko'radida, "Ya bu O'zbekistondan topshirayotgan talaba ekan. Xo'sh," deydi. Bunday hujjatlarga qaraydida, lekin hujjatlarda siz amerikalik bo'lib chiqib turibsiz. Yoki bir afrikalik bo'lib chiqib turibsiz, yoki yevropalik bo'lib chiqib turibsiz. Shunaqa holatlar ham hattoki elementar bo'lsa ham eshitgan odam kuladi. Lekin shunaqa xatolar ham hatto ketib qolishi mumkin-da. O'shaning uchun ko'chirish degan fikrdan uzoqda bo'lish kerak.
imkon qadar o'zi yozishga harakat qilish kerak va internetdan o'sha internetdagi namunalardan unumli foydalana bilinsa bunga ham o'sha talabni yaxshi bajarish mumkin. Keyingisi study plan degan hujjat bor, bir qog'oz u ham. Endi u o'qish rejasi. Ya'ni siz o'sha universitetda nimani o'qimoqchisiz? Rejalaringiz qanaqa? O'qish bo'yicha rejalaringiz qanaqa? Bu study planni yozish biroz qiyinroq. Sababi yangi kelayotgan o'quvchi hali o'sha borayotgan universitetdagi holat haqida bilmaydi. O'ta nima darslar o'tiladi bilmasligi mumkin. Umuman chet elga birinchi marta chiqayotgan odam o'zi umuman bu study plan, ya'ni bu o'quv rejasi degan narsadan bexabar bo'lishi mumkin. Chunki xabaringiz bor, bizda O'zbekistonda odatda milliy universitetlar, ya'ni davlatga tegishli bo'lgan universitetlarda bu talab qilinmaydigan hujjat hisoblanadi. O'shaning uchun bu study planga ham alohida yondashib, shu universitet saytiga kirib, universitetda nimalar o'qitiladi, u odatda bo'ladi. Bunaqa ma'lumotlar odatda saytlarda bo'ladi. Nimalar o'qitiladi, qanaqa fanlar o'qitadi, kim o'qitadi, mana shular haqida to'liq tushunchaga ega bo'lib, kerak bo'lsa o'sha yangi topshirayotganlar uchun emas, o'sha talabalar uchun mo'ljallangan qismiga kirib, saytda o'sha talabalar, odatda mana saytlarga kirsangiz bo'lingan bo'ladi, for prospective students, ya'ni endi topshirayotgan talabalar uchun, universitetda o'qiyotgan talabalar uchun degan joylarga kirib, ularni dars jadvallarini ko'rib, ular qanaqa o'qiyapti, qaysi fanlarni qaysi semestrda olyapti, mana shu jihatlarga yaxshilab e'tibor berib, mana shularni yozilsa, xudo xolisa bu talabni ham yaxshi bajarsa bo'ladi. Lekin o'sha boya gap qaytaraman, imkon boricha 100% ko'chirib qo'yishdan uzoqda bo'lish kerak boshqalardan. Shu nuqtaga qiziq bir qo'shimcha, mana shunaqa holatda guvoh bo'ldimki, hujjatlar tayyorlash jarayonida ba'zi bir hujjatlarni tayyor shakli kimdandir olingan, ingliz tilida tayyorlangan hujjat. Bilamizki, ingliz tilida erkak kishiga, ayol kishiga nisbatan ishlatiladigan almashlar bor, to'g'rimi? O'zbek tilidan u degan bilan bir xil bo'lganda, ingliz tilida boshqacha. Hatto shunaqa holat bo'lganki, ko'chirmakashlik natijasida e'tibor berilmaganki, bu olingan hujjat bir ayol kishi tomonidan yoki bir qiz bola tomonidan yozilgan. Shunaqa nuqtalari borki, undan ko'chirib yozgan odam o'g'il bola. Endi uni o'qib chiqsa, shunaqa nuqtalari borki, ayol kishidan olmoshi bilan erkak kishidan olmoshi aralashib ketgan joylari bor-da. Bu juda kulgulidi. Bunga agar konsul e'tibor beradigan bo'lsa, bu bizniki topshirgan odam o'zini ishiga, o'zini o'qishiga qanchalik mas'uliyat bilan yondashganini yaqqol ko'zga ko'rinib qoladi. Ko'chirib vizagacha ham yetib bormaydi. O'qish qabul qilmaydi. Avvalambor o'qish qabul qilmaydi. Hali elchixonaga topshirish kerak bo'ladi-yu. Shunaqa holatlar bo'lganda, shuning uchun astoydil e'tibor berish kerak. Men javohir aytgandan keyin ko'chirayotgandan keyin e'tibor berish kerak. Shunaqa holatlari bor. Oldi ketiga qaramasdan ko'chirib qo'yishning natijalari nima oqibatlarga olib kelishi mumkin? Qancha muammo bo'ladi. Ikkinchi holat yana bittasi, agar kimdadir internet YouTube ga nisbatan agar imkoniyati ancha keng bo'ladigan bo'lsa, bemalol bo'ladigan bo'lsa, Google da qidirish bilan birga mana YouTube dan videolarni qidirib qo'yinglar. Xuddi javohir aytgan kalit so'zlar bilan YouTube ga yozilsa, chiqqan natijani YouTube da eng ko'p ko'rilgan soni bo'yicha saralasa bo'ladi. Eng ko'p ko'rilgan mashhur videolar, shu kalit so'zlardan topilgan. Ana shulardan bir 10-15 tasini ko'rilsa, mayli 5-6 tasini ko'rilsa ham juda ko'p fikr, ideya, g'oya olsa bo'ladi shundan. Yana bir qo'shimcha, albatta hamma boshlaydigan an'anaviy usuldan emas, ham boshqacharoq usuldan ham foydalansa bo'ladi. Bir xil qolipda bo'lish kerak degan narsa ham yo'q. To'g'ri, ma'lum bir standartlarga, shakllarga, ma'lum bir savollarga javob topilish kerak. Lekin bitta nuqta, boshlash usulini sal boshqacharoq qilish ham mumkin. Yoki bo'lmasam, siyqasi chiqqan gaplar bor. Ikkita davlat o'rtasidagi aloqalarga o'zimni hissamni qo'shmoqchiman degan narsa. Bu tabiiyki bor, haqiqatda kimlardir jiddiy shunaqa niyatdan bo'lishi mumkin. Bu juda yaxshi tahsinga sazovor narsa, lekin buni xuddi shu qisqa so'zlar bilan sodda qilib aytib qo'yish kerak emas, bir boshqacharoq gapirilsa, yana ham yaxshi ko'rinadi. Chunki qayta-qayta ishlatilgan narsalardan bittasi. Bitta misol aytaman. Boshlanishiga bir kishidan ko'rgan edim namunasini, nima deb boshlagan? Men palonchi, pistonchi deb boshlamagandi. Men Koreyaga nima uchun bormoqchiman degan savol bilan boshlagan. Qiziq shakli bu ham. Uncha odam savol bilan boshlamaydi o'zini maqsadini. Mana shu holatlarni ham o'rganib ko'rish kerak. Bu degani endi bundan buyon hamma shu savol bilan boshlash kerak degani ham emas. Kimdadir qilishi mumkin. Faqat bir fikr, bir tushuncha sifatida men misol qilib aytamanki, an'anaviy shakldan sal qochish ham mumkin. O'ziga yarasha bu ham bir original usul bo'ladi. Yo, mumkin emas. Jamzin aka, menimcha bu kerak desak ham bo'ladi. Sababi lozim va labud desak. Lozim desak, lozim shart kerak desak ham bo'ladi. Sababi men o'sha professorni o'rniga odam o'zini qo'yib ko'rish kerak. Mana yaxshi esimga tushdi hozir. Mana shu personal statement bo'ladimi, study plan, o'sha
maqsadi bo'ladimi, o'quv rejasi bo'ladimi, buni yozayotgan odam narigi tomonda buni o'qiyotgan odamni o'rniga o'zini qo'yib ko'rsin. Birinchi o'rinda Moskvada bitta siyosiy yetakchilik bo'yicha amerikalik bitta professordan dars olganmizda, shu odamni bitta gapi esimda qolib ketgan, juda zo'r gap aytgan. O'sha masalan personal statement yozadiganlarga yoki haligi omma oldida yoki katta jamoat oldida nutq, endi bu ham nutqku, yozma nutq, og'zaki nutq, nutq qilmoqchi bo'layotgan odamga beradigan maslahatlarida aytadiki, siz boshidagi u yozma nutq bo'lsin, og'zaki nutq bo'lsin, boshidagi 2-3 qatoringiz bilan tinglovchini yoki o'quvchini e'tiborini jalb qila olmasangiz, siz haligi odamni yo'qotdingiz degan. Ya'ni bo'ldi, siz boshida haligi odamni siz jalb qila olmadingizmi? Haligi odamni sizga o'zi qiziqsi bo'lmaydi. Ya'ni u sizni nutqingizga, u sizni yozgan mana bu holatimizda sizni yozgan mana shu xatingizga qiziqishi bo'lmaydi. To'g'ri, u o'zini majburlab chidab oxirigacha o'qishi mumkin. Lekin birinchi taassurot agar salbiy bo'lsa, ya'ni o'ta ijobiy bo'lmasa, birinchi taassurot bu psixologik tarzda uni miyasiga ta'sir qiladi. Uni miyasiga ta'sir qilib, u keyin uni xulosasiga ham ta'sir qiladi yakunda. Oxirida uni xulosasiga ham ta'sir qiladi. O'shaning uchun bu mana Jamshidga aytgan gap juda to'g'ri o'rinli ma'lumot bo'ldi va bu mumkin emas, buni lozim deyish kerak. I bu hozir zamon talabi ham shunaqa bo'lib qoldi. Men o'zim mana yuzlab personal statement yozgan odam sifatida aytganman. Men chunki universitetga topshirib ketganimda Angliyaga bir 15 ta universitetga topshirganman, adashmasam hujjat. I undan tashqari mana har xil tadbirlarga ham yuzlab tadbirlarga hujjat topshirganmiz. Biz shu narsani tushunib yetgan xulosamiz shu. O'sha tinglovchilar bilan ulashgim keldi shu nuqtada. Ya'ni bo'ldi, qochish kerak. An'anaviy usuldan qochish kerak. Iloji boricha shu o'qiyotgan odamni e'tiborini bittada jalb qiladigan ma'lumot bilan boshlash kerak. Har qanday yozma nutqda bo'layotgan har qanaqa hujjat. Tasavvur qilish kerakda, masalan, professor yoki o'qituvchi domili ko'rib chiqqan shu hujjatlarni ular butun dunyodan o'nlab, balki yuzlab talabalardan qabul qiladi, to'g'rimi hujjatlarni? Har bittasiga sarflab chiqadigan vaqt bor-da ularda. Juda ko'p narsani harfdan harfigacha, nuqtasidan belgilovgacha o'qimaslik ehtimoli yuqori. Qanchasi axlat qutisiga ketishi mumkin. Mana mana shu nuqtada Javohir aytganda boshidan kirish nuqtasidan boshlab e'tibori jalb qila olmasa, shu ham kuchli faktor hisoblanadi deb o'ylayman. Endi hujjatlarni davom ettiramiz. Vaqtimiz ham uzayib ketyapti. Men hammasini aytmayman, yana bitta-ikkita muhimlarini aytib o'tib ketaman. Koreyaga hujjat topshirilayotganda talablardan o'sha bank ma'lumotnomasi, masalan, hisob raqamida xorijiy valyutada qancha puli bor, qancha puli bor emas, shu ma'lum summadan baland bo'lishi kerak. Ko'p holatlarda 18 ming dollar. Bu ozgina farq qilishi mumkin. Ba'zilarda 18 ming dollar borligi haqida ma'lumotnoma. Bu haqda o'tgan safar ham gaplashdik. Iloji boricha pul qo'yib, hammasini halol qilish kerak. Bu ham hozirgi talablar, to'g'rimi? Undan bir necha yil o'tib, agar suhbatlarimizni tinglaydigan bo'lsa odamlar, u paytda talablari boshqacharoq bo'lishi mumkin. Elchixona saytiga kirib ko'rish mumkin. Lekin o'sha halollik talabi hech qachon ahamiyatni yo'qotmaydi. Halol bo'lish kerak iloji boricha. Sababi bir universitet ham ano emas, konsul ham ano emas, hech kim ano emas qisqasi. Agar qanaqadir qalbakilik, qanaqadir soxtalik bo'ladigan bo'lsa, bu bir pasda yuzaga chiqadi. Bu osonlik bilan keyingi xulosalarga ta'sir qiladi va bu arzimaydi. To'g'risi arzimaydi. Iloji boricha halol bo'lib hujjatlarni to'g'ri qilishga harakat qilish kerak. Keyingi talab recommendation letter, tavsifnoma o'zbekchasiga yoki tavsiyanoma ham deyshadi. Ya'ni o'sha topshiruvchi, arizachi, o'quvchiga boshqa inson tomonidan beriladigan tavsifnoma. Ya'ni bu qanaqa o'quvchi, qanaqa o'qigan, bu o'sha magistraturada o'qishga yoki bakalavriatda o'qishga loyiqmi? Shu haqida ham shu haqida hujjat qilinishi kerak bo'ladi. Endi bu recommendation letter ham O'zbekistonda shu ma'lumcha ish qilib adashayotgan bo'lay, lekin eng ko'p qalbakilashtiriladigan hujjatlardan biri bo'lsa kerak. Osongina internetdan olib, shuni ism familiyani shuni oshnasini o'zgartirib, oborib, ingliz tilini bilmaydigan domlaga oborib, qo'l pechat qo'ydirib universitetga jo'natish holatlariga men o'zim juda ko'p martalab guvoh bo'lganman. Eshitganman, ko'rganman. O'shaning uchun bu buni ham aytib ketmoqchiman. Bu juda qiyin narsa emas. Hattoki masalan, yaxshilab borib iltimos qilib, avvalambor mana boshdan boshlay shu recommendation letter masalasida ikkita odamni topish kerak. Ya'ni sizni yaxshi biladigan, iloji bo'lsa bitta universitetdan bitta, albatta tushunmaslik kerak, masalan, albatta universitetdan bo'lish kerak deb tushunmaslik kerak. Bu erkin narsa bu. Sizni yaxshi biladigan, masalan,
ish joyingizda biror ishlagan joyingizdagi boshlig'ingiz bo'lishi mumkin, hattoki do'stingiz ham bo'lishi mumkin. Xo'p, ishoning, xo'p, ishonmang, hattoki oddiy do'stingiz ham bo'lishi mumkin. Chunki ko'pgina universitetlar mana shu tavsifnomaga aniq talab qo'ymaydi. Ya'ni bu erkin bo'ladi. To'g'ri, ba'zi talab qo'yadigan holatlar bor. Masalan, ikkita aynan professordan bo'lish kerak yoki ikkita aynan o'sha universitetda dars bergan domladan bo'lish kerak degan talablar ham bor. Endi bu istisno. Unda holatga qarab ish tutiladi. Lekin agar bu tavsifnomaga talab qo'yilmagan bo'lsa, sizni ikkita yaxshi biladigan odamni toping. Iloj u odamning ingliz tilini bilsin, nur ustiga a'lo nur. Agar mabodo ingliz tilini bilmaydigan bo'lsa, u odamga boringda xolis tavsifnoma oling. Ya'ni siz borib iltimos qiling, holatingizni tushuntiringda, u sizga ichidan chiqarib, ya'ni yuragidan deydi-ku, yuragidan yozib bersin. Masalan, siz qanaqa insonsiz, sizni qachondan beri taniydi, siz haqingizda qanaqa fikrlarni ayta oladi, ana shu bakalavriatni o'qishga loyiq deb hisoblash haqida va hokazo, va hokazo. Fikrlarni yozib bersin, ingliz tilida yozib bersa, zo'r, gap yo'q. Lekin mabodo ingliz tilini bilmaydigan odam bo'lsa, o'zbekchada yozib bersin, tarjima qildirib, o'zingiz tarjima qilib yoki ishonchli odamni topib tarjima qildirib olib boring, qo'l qo'yib bersin. Agar yo'q, endi men o'zimni tushunmagan narsamga qo'l qo'ymayman deydigan bo'lsa, siz risk qiling, hammaga o'xshamang, hammaga o'xshab internetdan olib, ko'chirib, pechat qo'ydirib, muhr qo'ydirib topshirmangda, hammaga o'xshamagan ish qiling. Mayli o'zbekcha yozib bersin-da, o'sha o'zbekchasini tarjima notaris qildim. Ya'ni albatta ingliz tilida bo'lish kerak degan talab ham yo'q recommendation letterda. O'zbekchasini olingda, notariusdan siz tarjima qildirib uni ko'ring, bu yerda ko'rayotgan professor sizni baholayotgan, sizni qabul qilish qarorini qabul qilayotgan odam besh ketsin sizni halolligingizga. Chunki recommendation letter men bo'y O'zbekistonda deyman, u menimcha butun dunyoda eng ko'p qalbakilashtiriladigan hujjatlardan biri bo'lsa kerak. Chunki internet to'lib yotibdi bunaqa narsalarga, osongina internetda olib qo'ya qolishadi. Siz halol bo'lib shuni xolis qiling deb, bu yoqdagi konsul siz haqingizdagi haligi odam yuragidan chiqqanga bir gap bor-ku, yuragidan chiqqanga yurakka boradi degan. Bu mana shunaqangi tavsifnomada berilgan ma'lumotlar siz haqingizda juda ham katta hissa qo'shishi mumkin. Siz universitetga qabul qilinishingizga. Ya'ni odamni yuragidan chiqarib xolis yozgan gapi konsullik qaroriga ta'sir qilmay qolmaydi albatta. Endi uni qanchalik foiz ta'sir qilishi endi bu odamga qarab. Subyektiv holatlar bor, obyektiv holatlar bor. U sal boshqa masala. Lekin bu o'sha tavsifnoma haqida aytmoqchi bo'lganlarim shular edi. Shu joyda tavsifnomani yoki tavsiyanomani o'qiyotgan odam, olayotgan odam buni yozib bergan odamni ingliz tilisiga yoki kars tilisiga baho bermaydi debdi. Maqsad bo'lmas, to'g'rimi? Maqsad kimgadir nisbatan yozib berilgan o'sha qog'ozda qanaqa baho berilgan, qanaqa fikr bildirilgan, mana shu narsa muhim. Shu qog'ozda yozilgan narsadan kelib chiqib turib, savollarga javob olish hisoblanadi. Mana shu nuqtani ham to'g'ri tushunib olish kerak.